Xudo xolasa, o'sha infaktor tarixida eng anshlag tadbirlarimizdan biri. Har kim o'zini xirsidan ovlanadi bu dunyoda. Qiyinlashtirmang, osonlashtiring, osonlashtiring. İnsan malım dedi. Yedi içeri özündeki, tamam. Kiyadı özündeki, kuradı özündeki. Kogenin içi, nümaklardı. Hayır gesatlıydı, nümaklardı. Hayır gesatlıydı, nümaklardı. Biraz keyfiyatı kurtarı var eliydi, değil mi? Çarxı dünya aylanar, oşa oşa. Hayatımız bu fakat tadbirkorluğu yok. Pul topuşuştan ibaret emez. Bugün bir tadbirgen gelişten sosyal masaj, şu biznes taraflanmaz. Şu insan ruhi, rivojlanış böylece. Ne kadar oluş asosiy maksat idi. Ahvalım onlanmaz, deyip nalıma bas. Ozin ozgermesen, alım ozgermez. Abdulkarim Mirzayevga rahmat deymiz. Bu mazza qilib qildik. Sabab har xil treningga boramiz. O'zimiz sohamizda, distributsiya sohasida savdo sotiq, har xil Moskva, Rossiya, Dubay, misol uchun Toshkentda har xil treninglarga boramiz. Bunaqa trening emasda, bu yerda haqiqiy o'zingizni ichingizdagi manizi, ana ichingizda nimaga yashayapman, nima maqsadda bu dunyoda pul topyapman, nima maqsadda pul ishlatyapman degan narsani juda ham ochib berdilar. Rahmat deymiz. Kozing ozgarmasa olam ozgarma. Boyagi duan o'zini aytsam yetadi o'zi. Mo'jizaday bilan xalqaro yaqin. Ana ilham. Allahumma ighfirli, Allahumma irhamni, Allahumma ihdini, Allahumma irzuqni, Allahumma afini. Allahumma ya musarrif al-qulub, sarif qulubana ala ta'atik. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu ta'ala ala khayri khalqihi Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in bi rahmatika ya rahmar. Rahmat. Bugun Xudo xolasa menimcha o'sha infaktor tarixida eng anshlag tadbirlarimizdan biri sababi sahnaga bugun hammamiz hurmat qiladigan, muxlis bo'lgan YouTube'dan, ijtimoiy tarmoqlardan bir onlayn bo'lsa-da aka-uka bo'lib yaxshi ko'rgan akamiz Abdukarim aka Mirzayevni taklif qilganmiz. Xudo xolasa suhbatlardan bahramand bo'lamiz. Birgalikda eshitib, ozmi ko'pmi dunyo qarashimiz bir kengayishiga sababchi suhbatlardan bo'lsin deb duo qilamiz. Ko'pincha biz Hasan aka bilan aytamizki, kelganinglarda juda katta narsani kutmanglar. Biz o'zimiz 25 yildan oshibdi institut bitirganimizga. Har yil qanaqadir joyda bir yaxshi ilm suhbati bo'lsa, ilm anjumani bo'lsa boramiz, vaqt sarflab, pul sarflab, boshqa qilib bitta yaxshi g'oya olsak, hayotimizga, umrimizga, tijoratimizga manfaatli bo'ladigan bitta yaxshi gap olsak ham ketqizgan vaqtimizga rozimiz deb boramiz. Sizlarga ham shunaqa kutuvlarni to'g'rilashinglarni tavsiya qilamiz. Tashkiliy masala bo'yicha men bir ikkita narsalarni aytib qo'ymoqchiman. Shu bir minutga mana shu bejikingizni berasizmi? Har biringizning qo'lingizda mana shu bejik bor. Orqasida QR kod bor. Telefoningizdan hozir bitta kirishingizni tavsiya qilamiz. Bu yopiq guruhga faqat bugun yig'ilganlar uchun. Bugungi suhbatimiz yopiq video live'da bo'ladi. Shu guruhga albatta qo'yamiz o'zingizlarga. Boring yana yaxshi gaplar bo'lsa uydagilarga ko'rsatishga imkon bo'lishi mumkin. Hozircha tarqatib olmasligingizni Abdukarim aka ham iltimos qildilar. Joyiga qarab bemalol ochiq suhbat qilishimiz uchun dedilar. Men so'radim, ruxsat bersangiz balkim ochiq qilaylik desak, hozircha yopiq bo'lib tursin, biz bemalol gaplashar edik dedilar. Aytdim, bo'ldi, xudo xolasa dedim. O'shaning uchun QR kod bilan yopiq Telegram guruhi bugun kelgan qatnashgan do'stlarimiz, aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz uchun bo'ladi. Mabodo nimadir tarqatma material bo'lib qolsa yoki bugungi
uchrashuvimizni fotolari, rasmlari, videolari, hamma bir materiallarni shu grupaga xudo xolis tashlaymiz. Albatta kirib ro'yxatdan o'tishingizni tavsiya qilamiz. Xo'p. Endi menimcha 11 dedik. 11, 15, 11:20 bo'lyapti. Men doim aytaman, o'zbeklar faqat oshga 15 minut vaqtli boramiz, qolganiga shoshmasdan bemalol kelaveramiz. Endi yakshanba tajribamizdan o'zi 11 yaxshi payt. Tashkiliy yana bir ikkita masalalarni aytaman, xudo xolisi. Hozir boshlab olsak, peshingacha birinchi qismimiz bo'ladi. Peshinda 1dan 2 gacha shu to'zda kofe obedlar tashkil qilamiz. Nariga katta zalimizda. Pastda peshinga sharoitlarimiz bor. Birinchi etajda, podvolda, tepada tohirat olishga imkoniyatlarimiz bor. Mabodo kimgadir nima bo'lsa, keyin peshindan asrgacha ikkinchi qismimizni qilamiz. O'zi 3.5 gacha dedik, men hozir 4.5 kam iltimos qildim endi. Tashkiliy masalalarni inobatga olib, asrgacha emas, shomgacha qilsak mehmonlarimizga o'ziga yarasha bir haliga yaxshi bo'lardi desam. Endi cho ko'p gapiradigan gapim yo'q deb kamtarlik qildim, aytdim yo'q, savol javoblar hali shomgacha ham ulgurmaysiz desam, harakat qilamiz. Endi shomdan keyin bir-ikkita va'dalarimiz bor dedilar. Bular ham 3-4 yilda kelganlar, ozgina yurishlarimiz, va'dalarimiz ko'p deganlarga shu hozir shomgacha iltimos qilgan bo'ldim, xudo xolisa asrda bitta tanaffus qilib, keyin shomgacha 3-chi qism savol javoblarni ham balkim yana davom ettirgan bo'lamiz. Qisqacha formatimiz shu, yana bemalol shu yerda pastda nima qolamiz desanglar, shomni o'qishga sharoitlarimiz bo'ladi. Qolgani tanaffuslarda albatta aka-uka orttiraylik, do'st orttiraylik. Vizitkalar boshqalar bo'lsa, bir-biringlar bilan kontakt olishinglar. Chunki bu yerda hamma har xil soha egalari. Kimdir dom quruvchi, kimdir oynachi, kimdir eshikchi, kimdir mebelchi, kimdir SMMchi, kimdir aptekachi, har sohadan yaxshi insonlar bor. O'shaning uchun albatta kontakt bu yerdagi narsa nafaqat speaker, shu yerda do'st orttiraylik, aka-uka orttiraylik. Yaxshi insonlar bilan bir o'ziga yarasha tadbirkorlar yig'iladigan, yaxshi insonlar, nafaqat tadbirkorlar, hayotda bir yaxshilikka intiladigan insonlarni yig'iladigan bir chorahasi bo'lsin deb duo qilgan edik, niyat qilgan edik. Xush kelibsizlar. Bunda endi qolgan keladiganlar bir nari borsa 1-2% odamlar qolishdi. Hojiboy Tojiboyev konsertiga borganimda tadbir boshlansa ham, "Yasli kech qolmadinglar, biz sal vaqtliroq boshlab qo'ydik" deb hazillashardi. O'shaning uchun biz endi sal vaqtliroq boshlab qo'yaveramiz. Bitta bo'lmasam Abdukarim akam tayyor bo'lsa bitta qarsak ilosida Abdukarim akamni sahnaga taklif qilamiz. Abdukarim aka yana bitta qarsak bilan kutib olaylik. Xush kelibsiz. Sizni ko'rganimizdan xursandmiz. Biz o'zi hammaylar qatori Abdukarim akamni shu onlayn YouTube'dan o'zimizga kashf qilib aka-uka bo'ldik. Yozdamidi? Seychel orollariga borganimizda qaytganimizda jonli ko'rishib, birga ko'rishib, bir ko'rish tanish, ikki ko'rish bilish, uch ko'rish qadrdon bo'lganmiz. Bugun mana shu yerda o'tirganlar hammasi sizni o'zlariga qadrdon deb bilishadi. Har bittamiz bugun yana kamida bitta ikkita aka-uka orttirdik desek, biz Abdukarim akam bilan kamida 200 ta aka-uka do'st orttirdik deb qabul qilasizlar. Hammalarga rahmat. Siz gapni cho'zmasdan so'zni sizga beraveramiz. Xush kelibsiz. Rahmat. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Sizlar bilan Infaktorda Toshkentda didorlashib turganimizdan boshimiz osmonda. Bugungi mavzuyimiz o'ylaymanki, hammamiz uchun juda muhim deb o'ylayman. Chunki hayot ritmi juda baland, 21-chi asrning o'zini sharti, sharoiti, nimalari bor, uslubi bor, o'ziga xos tezligi bor. Mana shu tezlikning ichida qaynab-qaynab yurib-yurib oddiy narsalarni o'zimiz sezmaganimiz holda murakkablashtirib qo'yganimizni har doim ham farqiga bormaymiz. Oddiylashtirish kerak. Masalan deylik, bizdan kichikroq biri ranjitib qo'ysa, darrov javob bermang, darrov so'kmang. Ichingizda 10 gacha sanang, keyin bir narsa deng. Agar bir tengdoshingiz biri ranjitib qo'ysa, darhol javob qilmang. Sheriklar ranjitib qo'ysa, 30 soniya sanangda ichingizda. Keyin javob qiling. Agar bizni yoshimizdan katta biri ranjitsa, nohaqlik qilsa, 50 gacha sanashimiz kerak ichimizda. Keyin javob qilishimiz kerak.
Agar masalan deylik ayolimiz ranjitib qo'ysa, ichimizda sanashimiz kerak, lekin hech qachon javob qilmasligimiz kerak. Biroz kayfiyat ko'tarib olaylik deydi. Lekin rostdan shunday. Rostdan shunday, ayollar bir kunda 20 ming so'z ishlatish kerak deyishadi. Bir kun eshitmasangiz, ertasi kun 20 ming ishlatmaydi, ertasi kun ular 40 ming bab chiqarib oladi. 3 kun eshitmasangiz 60 mingni bir kunda eshitishga sizni majbur qilishadi. Oddiylashtirish uchun, soddalashtirish uchun, qiyinlashtirmaslik uchun ular bilan har kuni hamsuhbat bo'lishimiz kerak bo'ladi. Endi bu kirishdi. Endi biroz bizni bu yerga nima to'plagan? Nimaga keldi buncha odam? Nega bu suhbat bo'lyapti? Men buni bitta hikoya bilan anglatishni istagan bo'lardim. Bir kuni birini qo'lini nohaq kesishibdi, o'g'irlikda ayblab nohaq kesishibdi. Nohaqliklar bo'ladi, har narsa bu dunyoda bizni o'lchovimizda inson xato qiladi. Hukm qilayotgan ham, hukmni ijro qilayotgan ham, amal qilayotgan ham, buni tomosha qilayotgan ham hamma xato qilishi mumkin. Shunday bir xato yuz berdi. Birini qo'lini nohaq kestilar. O adam nima qildi? Dod dedimi? Yo'q. Voy dedimi? Yo'q. Qo'lini oldi, kesilgan qo'lini qo'liga indamasdan olomonning ichidan chiqdi. Yura boshladi. Shahardan chiqdi. G'ing degan yo'q, oh degan yo'q, uh degan yo'q, hech narsa demadi. Bir g'orga yaqinlashdi. G'orga yaqinlashganda u g'orda juda ko'p odamlar bor edi. O odamlarni ko'rishi bilan uvvos solib yig'lashni boshladi. Kim edi u odamlar? O odamlarning hammasi nohaq qo'llari kesilganlar edi. Inson o'zini dardiga o'xshagan dardmand biri bilan qarshilashganda dardini berkita olmaydi. Sof bo'lib qoladi. Ya'ni bir maqsad atrofida birlashgan odamlar, bir g'oya, bir fikr atrofida birlashgan odamlarda nosamimiylik, zo'rakilik qolmaydi. Har qancha tafakkur qilsak, bu hikoya atrofida shuncha naf topaveramiz. Bu hikoya Hazrat Alisher Navoiyni Sadiy Iskandariyasidan keladi. Biz yaqinda bir yangilikni o'rni kelganda aytib o'tay, Akrom Malik bu Sadiy Iskandariyni endi tushunarli bo'l, bizni tilga tushunarli qilib boshqatdan epopiya qilib yozyaptilar. Inshaalloh Ramazonda biz o'zbek xordan, maqomdan iltimos qilyapmiz, orqa fonda jonli nashidlarni yozdiryapmiz. 30 kun davomida Sadiy Iskandariyni sizga taqdim etamiz. Dunyoning yaralishi, Allohning qudrati, butun dunyoning hikmati u yerda jamlangan. Hatto Navoiy hazratlari men Sadiy Iskandariyni yaqinda do'stimiz Akrom Malik bilan suhbat qilganda Akrom shunday dedilar. Butun Hamsani Sadiy Iskandariyni yozish uchun, faqat shuni yozish uchun qolganini yozganman deb o'zlari bir eslatma qilgan ekanlar. Uni tayyorlayapmiz, inshaalloh yaxshi bir yangilik olarak qarshingizga chiqadi. Endi bugun mavzuni biz qo'ydik, qiyinlashtirmang, osonlashtiring dedik. Nima degani bu? Nega unaqa qildik? Birinchidan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunday hadislari bor. Qiyinlashtirmang, osonlashtiring. Shodlantiring, nafratlantirmang. Bu qanchalik dinga nisbatan aytilgan bo'lsa-da, lekin dunyoviy masalalarda ham o'ta muhimdir. Masalan deylik, oldimizdan bir botqoq chiqdi. Botqoqdan o'taman deyish kibr bo'ladi. Muammoni ustiga chiqib, men bu muammoni yanchaman deyish, bu kibrdir. Qanday yetsa bo'ladi uni? Botqoqni ustidagi harakat mantiqsiz, to'g'rimi? Qancha harakat qilsak, shuncha botamiz. Muammoni ustiga chiqib, uni hal qilaman deyish ham xuddi shundaydir. Faqat kibrdandir va faqat botishga sabab bo'ladi. Nima qilish kerak? Yonni aylanib o'tish kerak.
Gahıda aldığımızda kütülmegen bir muammalar çıkardı. Biz bütün hayatımızını o muammalarını yetişke sarflab ve akıbatı da yeç almaslıgımız hem mümkün. Dilik bir sporçular uğradıgın asılıp duradı yok, kum kapı. Muammanı şu deyip tasavvur kırayım. Organiz sarı nima boladı? Kança kattık organiz sarı. Ketadı ve şunca katta kuç bilen kaytıp gel uğradı. Her sefer organiz sarı, her sefer yangi kuç bilen gel uğradı. Nima kısa o tohtaydı? Tinç koysa. Uyaka otadı, biyaka otadı, kuçsuzlaşadı, sekinleşadı. Ve biz indeme ötük etemiz aldı. Nega buni aytayapman? Biz hayotimizni doim go'yoki bir narsalarni hal qilishga bo'lgan urinishda ko'ramiz. Nimanidir yengish, nimanidir zabt etish, kimnidir ustidan g'alaba qozonish, kim bilandir raqobat qilish, kimni a deyish, yana bittasini b deyish. Nimadir bo'lish kerak bizni hayotimizda bizni tinchimizni buzib turadigan. Bu bozlik darajasiga yetib kelgan, bozlik darajasiga. Bir marakaga bordik, esimga tushib qoldi bozlik deganimizga. Marakada bizda mayitni qo'yib kelgandan keyin hamma xonadonga yana qaytib duoi fotiha qilinadi-ku. Bir Afg'onistonlik akamiz bor edi, biz bilan borgandi. Endi boyagi qalbini ortida tilini ortida dili turadi deydi-ku. Ya'ni ichida nima bo'lsa hammasi tilida edi. Bu endi dedi mayitni otasiga qarab aytayapti. Bu o'g'lingizda biror bozligi bormidi? Boyagi odam hayron. Farg'onada bo'lyapti bu. Qanaqa bozlik? Masalan, nashabozmidi? Yo'q. Qimorbozmidi? Yo'q. Xotinbozmidi? Yo'q. Xoraz baz mıdır? Yok. İt baz mıdır? Yok. Hiç bazlığı yok mıdır? Yok. Ona kadar adatı yok. Ama onda öyle bir yaş kıptı diyor. İşte bu dünyada yaşayanın ki bir nesliğe baz bulmasa yaşamaya koyurken yaşı da bu şerde o şey azak tutturken adam gelirken. Bu bir ende bir hayatta bugün vakit bugün için. Eslep aittim. Doğru. Biz bu hayatta bir nesillerge hırsımızın bo'lishi tabii. Lekin bunda me'yorni ve oddiylikni saqlab qolish bizning qo'limizda bo'lishi kerak. Bo'lmasa ayiqni holiga tushamiz. Ayiqlar qanday ovlanadi? Bir efirda aytgandim. Oq ayiqlar terisi juda qiyin bo'lgani uchun uni terisiga putur yetkazmasdan ovlash shart ekan. Bo'lmasa uni narxi tushib ketadi. O'q otib ovlasa teshiladi u teri va uni narxi tushadi. Ovchilar nima qilishadi? Qorni ichiga go'sht qo'yib, go'shtni ustidan laxta qonni to'kib qo'yishadi va tagidan o'tkir tig' chiqarib qo'yishar ekan go'shtni tagidan. Ayiq qonga bo'lgan hirsidan, bozligidan me'yorni qondi ko'rganda, me'yorni unutishi natijasida u laxta qonni yalaydi. Yalagan sari nima bo'ladi? Tili kesiladi. Tili kesilgan sari o'zini qoni chiqishni boshlaydi. U laxta qon tugagandan keyin o'zini qonini ichishni boshlaydi. Tili qonab turibdi va shunday butun qonini deyarli ichib bo'ladi va hushdan ketib yiqiladi. Keyin uni ovchilar borib oladi. Qanday ovladi? Xirsidan foydalandi. Xirsidan. Har kim o'zini xirsidan ovlanadi bu dunyoda. Maymunlar ham xuddi shunday. Hindistonda maymunlar qanday ovlanadi? Ko'zani ichiga, shaffof ko'zani ichiga yo gilos va yoki yong'oq qo'yib qo'yishadi, ko'rinib turadi. U shunday kattalikdagi og'zi. Maymunning qo'li kiradi, yong'oqni oladi, chiqmaydi. Yong'oqni ushlab olib chiqa olmaydi. Chunki yong'oqni ushlaganda kattaroq nuvasi bo'lish kerak. Ko'zani og'zi kattaroq bo'lish kerak. Shunday qilinganki, kirishga kiradi, yong'oqni ola chiqmaydi. Endi ovchi keladi, qo'y borib qochsa bo'ladi-yu.
koy var mıydı? Urup urup öldürdü. Koy var mıydı? O kadar hırslı ki çünkü. Taşaştı istemiydi. Bizim hayatımızda şunaka hırs koygen narsalarımız yok mu? Hayatımızı murakkeblaştırgen, uçlagenimiz o, koy var mıydıkenimiz. Bizdeki masligini bilemiz. Bili bugenimiz. Lekin koy var mıyımız? O kadar istekimiz var. Nimaga ko'ra bu istek? Bizga manfaat, xalq uchun mu manfaatli, men uchun mu manfaatli, kimga uni manfaat bor? Nega uncha yig'ishga, to'plashga bo'lgan harakat bor? Mol nima? Necha xil sarflanadi? Inson molim, molim, molim deydi, yedi ichadi o'ziniki, tamam, kiyadi o'ziniki, quradi o'ziniki, qolganini-chi? Nima qiladi? Qayerga sarflaydi, nima qila oladi? Ammo uch xil sarflanadi mol. Birinchisi o'sha, yedi ichadi, kiyadi, uy quradi. Bu bir sarflashdi yo'li. İkincisi, u dunyoga o'tkazib qo'yadi. U dunyoga o'tkazib qo'yadi. Buni yo'li shu. Allohning ehtiyoji bor bandalarga berasiz. U dunyoga o'tkazib qo'yasiz. Bu xuddi shu, eng so'nggi chaqamni kimga berdim? Gadoga berdim. Gado kimga berdi? Xudoga berdi. Uchinchi sarflanishi aytaymi? Siz ketgandan keyin istagancha sarflashadi. Uni sizga hech nafi yo'q. Sahobalardan biri 600 dinar, 600 ming dinarga uyini sotdi. Shunday ihson qildi. Hamasin so'rashdi, "Ab farzandlaringizga bersiz bo'lmasmidi?" Aytdilar-ki, "Men Allohga berdim, farzandlarimga Alloh kifoya qiladi." Men Allohga berdim bunu. Ya'ni Allohning bandalariga ehtiyoji bo'lgan bandalariga berdim ki Alloh meni farzandlarimga yetadi. Qanchalar oddiy. Shu darajaga kelish qanchalar qiyin. Shunday o'ylay olish, shunday tafakkur qilish. Biz o'zimizga ham adolatsizlik qilamiz, boshqalarni qo'yaylik. O'zimizga ham adolatsizlik qilamiz. Bu bizni o'zimizga qilgan adolatsizligimizdir. Va adolatsizlik gunohdir. Biz o'zimizga deb qilgan ishimiz, o'zimizga nisbatan qilganimiz adolatsizlikdir va bu uchun javob beramiz va bu gunohdir. Bu yomonlikdir, o'zimizga qilingan yomonlikdir. U qadar sodda va tushunarlidir bu yomonlik. Bu bizga qilinayotganimiz ziyon. Bizda hirs var, hammamizda hirs var. Meniki bu. Bu ham kerak, bu ham kerak. Uyimizda 10 yildan beri ishlatmaganimiz narsa bormi? Bor. Nega bu yerda turibdi? Nima uchun? Qachondir kerak, hech kerak bo'lmasligi mumkinmi? Shu 10 yil ichida shu narsa kimlargadir o'nlab marotaba kerak bo'lgan bo'lishi mumkinmi? Shuni boshqalarga ehtiyoji bo'lgan bo'lishi mumkinmi? Shu biz uyimizda 10 yildan beri qachondir ishlatilishini kutib turgan narsa. Hammamiz uyimizda bor. Meni uyimda tiqilib yotibdi. Ne o'zimga ham eslatayapman-da, hozir kelib qoldi, o'zimga ham eslatayapman. Shunday narsalar bor. Masalan, uyimda o'qimaganim kitoblar bor. Qachondir o'qiyman? Qachondir o'qiginimcha shuni boshqaga berib tursam bo'lmaydimi? Masalan, bir kutubxonaga qo'yib qo'ysam bo'lmaydimi? O'qim kelsa borib olaman, o'qiyman. Lekin ungacha yana kimdir o'qiydi-ku uni. Bunday nuqtai nazar bilan qarasam bo'ladimi? Hayotga albatta bo'ladi. Biz go'yo savdolashib yashaymiz. Sendan ugina, mendan bugina, sendan ugina, mendan bugina, mendan bir narsani olish uchun albatta nimadir berishing kerak. Biz hatto yaratgan bilan ham savdolashmoqchi bo'lamiz. Men bana buni qilyapman-a, Allohim, qaragin. Men mana shuni qilyapman, meni ishlarim yaxshi bo'lsin. Dunyoni yaratib qo'ygan Alloh bilan savdolashmoqchi bo'lamiz. Butun dunyoda yashar ekanmiz, savdolashamiz, olamiz, beramiz, beramiz, olamiz. Olamiz, beramiz, beramiz, olamiz ketar chog'ida qo'limizda nima qoladi, aytaymi? Pushaymonlikdan boshqa hech narsa qolmaydi. Kim qanday yashasa yashasin. Hech kim vaqt qanday o'tayotgan bo'lsa, biz ham shunday o'tayapmiz. Har narsani kontrolini qilmoqchi bo'lamiz. Umrimizdan tashqari, hayotimizdan tashqari, hirslarimizdan tashqari har narsani boshqarmoqchi bo'lamiz. Uzr, men bu yerda bilaman, en faktorda har doim hayotni rivojlantirish. Men buni inkor qilmoqchi emasman. Men hirs haqida gapiryapman. Zohid bo' deganda bizniklar nima tushunadi?
kambag'allikni tushunadi. Dunyodan voz kechdi, har narsadan voz kechdi, zohid bu. Nihoyat, istaganingizcha molingiz bo'lsin, sizni kambag'al bo'lishingiz, zohid bo'lishingizga xalaqit qilmaydi. Bitta o'rinda xalaqit qiladi. Qachonki u molga hirs qo'ysangiz, muhabbat qo'ysangiz unga. Mol bo'lishi mumkin, sahobalarda qancha mol bor edi. Hozir sahobalardek boyi yo'q dunyoda. Ulardaqa boyi bo'lmagan. Masalan, 10 minglab, 60 minglab tuyalarini hadya qilgan, bilasizmi u degan? Bitta Mercedes degan. Bormi bugun shunaqa? 10 ming Mercedesni hadya qiladigan. U payt shunaqa bo'lgan, shunaqa boyligi, shunaqa darajada bo'lgan. Aytib 600 ming dinor. Hazrati Talhani bir kuni 100 ming dinorni ihson qilganini ayol aytadi. Ihson qo'yardi dedi. Keyin dedi, kiyimi yirtilib qolganda dinor dirham hozir bilmayman, kiyimi yirtilib qolganda men uni tikishga vaqtim ketib jumaga masjidga namozga chiqa olmay qolgan dedi. Qancha ihson qildi? Kiyimi yirtig'ida masjidga chiqa olmay qoldi. Nega qildi u odamlar bu ishni? Nega o'ylab ko'rmaymiz? Nega qildi? Nega shunday qildi? Bitta kuylay olsa bo'lmasmidi? Bitta narsa olsa bo'lmasmidi? Xirsi yo'q edi chunki u narsalarga. Alloh bilan munosabati to'g'ri edi. Qalbidagi munosabati sof edi, toza edi. Payg'ambarimizni aytgan gaplari esa bitta kiyim u qadar yaxshi kiyimki, yirtiladi, tikiladi, kiyiladi, yirtiladi, tikiladi, kiyiladi. Qishda, yozda ibodatga egilar bitta kiyim, bitta kiyim. Men buni bugungi tushunarli bo'lmasligi mumkin bu narsa. Men aytmoqchi bo'lgan narsa shu. Zohidlikda dunyoni tark etish turgan yo'q, hirs qo'yishni tark etish turibdi. Muhabbat qo'yishni, xush dardam. Bobomiz Naqshband dedi gaplari, xush dardam. Har bir damda, dam nafas, da xushing joyida tursin. Kontrol senda bo'lsin. Nega olyapsan? Nega chiqyapti? Qanday bo'lyapti bu? Kirsa-yu chiqmay qolsa nima bo'ladi? Tayyormanmi sen bunga? Nazar dar qadam. Har bir qadaming nazaringda bo'lsin. Qayerga tushyapti u? Boshqa bo'lyapti. Ya'ni buni hammasi bizda bor. Bizga ming yillar ming marotabalab eslatilib kelyapti. Lekin biz har doim yana nima qilamiz? Motivatsiya, motivatsiya. Albatta, motivatsiya juda ham zo'r. Lekin u bir ko'pikdir. Sizni hammamizni yutqizib qo'yayotganimiz. Jang bir kunlikdir. 10 kunlik jang yo'q. Bugunlik, bir nafaslikdir jang. Hozir ayni lahzalikdir jang. Bir boy bilan bir kambag'alda bir kunlik farqi bordir. Yish yetgan payti va 24 soatda u chiqib ketadi. Chiqib ketgan holatda yana tenglashib olaveradi. Bir kunlik farqi bor. Siz bilan hech narsasi yo'q odam bilan nimasidir bor odamda bir kunlik farqi bor. Bir hojatxonaga kirib chiqquncha qo'pol bo'lsang, to'g'risini ayt. Endi tushunarli bo'lishi uchun shunday gaplashishimiz kerak-da. Boshqa farqi yo'q. Siz ko'rgan narsani uni ko'zi ko'radi. Rohatlanadimi? Masalan, rohatlanadi. Hatto siz qurgan narsanidan u ham rohatlanaveradi ko'rib. Ammo siz qurganingiz uchun javob berasiz, u javob bermaydi. Lekin rohatlanaveradi, bir xil rohat. Demoqchi bo'lganim shu. Siz uni qilmang degan narsa yo'q, unga xirs qo'ymang degan narsa bor. Uni baham ko'ring, qulaylikni baham ko'ring. Menga Alloh bir qulaylik bersa, men uni qizg'onsam boshqalardan. Yo'lda ketyapman, yomg'ir yog'yapti. Yo'lda bir ikkitasi turibdi yomg'irda. Zontiga bor va yoki yo'q. O'tib ketishim mumkin. Vijdonim, lekin to'xtashim mumkin. Uyigacha olib qo'yishim ham mumkin. Bu nima bo'ladi? Bu menga bergan, Allohning menga bergan qulaylikni boshqalar bilan bo'lishishim bo'ladi. Ozgina yaxshi bo'lish. Ozgina muhabbatli bo'lish. Ozgina xotirjam bo'lish. Hisobsan ovqatga ko'proq. Nima qilib tuzni ko'proq solsa? Ertalab uxlab qolding. Menga qahvalti qilib bermading. O'zimiz ham shunday qilamiz. Keyin o'ylab qolaman, nima qilib uxlab qolsa? Odam uxlab qolishi ham mumkin. Odam ko'proq tuz sovurishi ham mumkin.
badjahl bo'lishi ham mumkin, bir-biriga jahl qilishi ham mumkin. Qizg'onchiq bo'lishi ham mumkin. Har narsa bo'lishi mumkin. Biz bu narsalarni ustida turishimiz kerak emas, bizni ustida turishimiz, ya'ni o'zimizni band qilishimiz kerak bo'lgan yagona narsa bizmiz, hirslarimiz. Bir tarmoq bor. Har kuni bizni uchrashtiradigan mana ishxon nimalarda tarmoqlar bo'ladi-yu, nima deydi? Internet tarmog'i bog'lanadi. Sitivoy. Yana bitta tarmoq bor. Bu taqdir tarmog'i. Taqdir. U tarmoq hammani o'zini bir liniyasi bor va u liniyalar bir-biri bilan kesishadi. Hamma kesishadi bir-biri bilan va davom etadi. Taqdir shudur. Biz kesishayotgan nuqtalarda yaxshilik mi bor, yomonlik mi bor? Buni hech o'ylab ko'rganmizmi? Biz bilan uchrashgandan keyin oldimizdan ketayotganlar yaxshilik bilan ketyaptimi, yomonlik bilan ketyaptimi? Biz kim bilandir uchrashib, u yerdan xotirjammi ketyapmiz yoki behalovatmi bo'lib qoldik? Nima bo'lyapti u yerda? Bu yerga diqqat qilishimiz kerak. O'zimizga yaxshilik qilmoqchi bo'lsak, u ish odami bo'lsin, u murabbiy bo'lsin, u ilmdagi bir odam bo'lsin, u ishsiz biri bo'lsin, hech ahamiyati yo'q. Hech. Men bir voqeani aytib beraman. Men hayotimni o'zgartirgan bir voqeani aytib beraman. Bizi qishlog'imizda bir rassom bor edi. Mototsiklda farzandlari lo'lka deb qo'yarmidi. Shunda avtohalokat bo'lib, farzandlari nima bo'lib, oilasidan ajrab, farzandlari nobud bo'lib, bir o'zi yashardi va maktabda shu rasm chizishdan dars berardi. Bir kuni men o'sha payt o'qisam 4-sinfda o'qiyman yo 3-sinfda o'qiyman, lekin juda ham kichkinaman. Qo'y boqayapman, tut pishgan payti daraxtdan tut olmoqchiman, yemoqchiman. Domla kelib qoldi, tut yegin kelyaptimi dedi. Ha, tut yegim kelyapti. Daraxtga chiqib ketdi. Tutga to'lib tushdi. Menga berdi. Men ham xursand bo'ldim, u ham xursand bo'ldi, ketdi. Ertasi kuni maktabga oppoq kuylak kecha ketdi, qop-qora bo'lib qolgan, dog' bo'lib ketgan shu kuylak bilan keldi. Bitta kuylak bor ekanda. Endi meni ajablantirgan u emas. U odam qanday qilib shu kuylak bilan chiqib ketgani. Faqatgina menga tut uzib berish uchun. Nimani o'yladi u odam? Uni dardi nima edi? Nima qilmoqchi edi u? Menga shuni, ha, tutegan o'zing chiqib ol desa ham bo'lardi. Bir ikki shoxni egib, to'rtta olib bersang xursand bo'lib qolardim. Ustini yechib chiqsa ham bo'lardi. Yo'q, bularni birortasini o'ylamadi u odam. Shunday keldi, ichida bir istirobi bor edi. Farzandlarini yo'qotgandi. Xuddi men tutmoqchi bo'lsam, farzandi yemoqchi bo'lganday tutdimi? Doimiy bir og'rig'i bor edi ichida, tut ustiga chiqib ketdi. Bitta kuylagi borligi ham esida yo'q. Uni oqligi ham esida yo'q. Ertaga maktabga nima kiyib borishi ham esida yo'q. Bularni birortasini o'ylagani yo'q. Va bitta mana shu odamni ichida nima yashaganini men mana 40ga kirib hali topa olmayman. U odamni bunday qilgan nima edi? Bunday sof, bunday toza qilgan nima edi? Mana bitta uchrashuv meni taqdirimdagi bitta uchrashuv meni 30-40 yil band qildi xayolimni. Biz ham shunday bo'lishimiz kerak. Har uchrashgan joyimizda gullar unish kerak. Yaxshiliklar hidi kelib turish kerak. Odamlar bizni ko'rganda yashagisi kelish kerak. Qochib yurish kerak emas. Og'rinib yurish kerak emas. Ranjitib indamay ketaverishimiz kerak emas. Nega orqaga qayta olishimiz, turg'izishimiz, so'rashimiz nima bo'ldi? Mendan bir nima o'tdimi?
bir joyda xato qil. Mana shu oddiylashtirish bo'ladi hayotni. Mura, o'zidan o'tdi. O'zi xato qildi, birinchi qadamni o'zi bosdi. Bosishi mumkin birinchi qadam. Xato ham qilishi mumkin inson. Ziyon ham berishi mumkin sizga. Lekin sizchi? Qanaqa salom bo'lsa shunaqa alik bo'ladi. Unaqa bo'lmaydi. Biz musulmonmiz. Biz har narsaga bir musulmon olarak, düşmanga ham bir musulmon olarak munosabat qilamiz. Marhamatli bo'lib, adolatli bo'lib, yaxshilik istovchi biri bo'lib, tuzatuvchi biri bo'lib, shodlantiruvchi biri bo'lib, nafratlantiruvchi biri bo'lib emas. Osonlashtiruvchi biri bo'lib, murakkablashtiruvchi biri bo'lib emas. O'rganib qolgan narsalarimiz bormi? Bor. Masalan, deylik, birinchi marta inson bir gunoh ishga qo'l urganda qo'llari qaltiraydi. Butun vujudi qaltiraydi. Bir o'g'ri birinchi marta o'g'irlik qilayotganda butun jismi tir-tir titraydi. İnkar qiladi, qilishini istamaydi bu jism egasini, u ishni rad etadi. To'g'rilamoqchi bo'ladi. Qarshi chiqmoqchi bo'ladi. Shuning uchun titraydi u. Tinch qo'y meni, bu ishni qildirma menga deydi. Bu yomonlikka yurg'izma meni deydi. Rad etmoqchi bo'ladi, qarshi turadi. Lekin u bir marta qiladi. Qaltirab. Ikkinchi marta biroz kamroq qaltiraydi. Üçüncü marta yana kamroq qaltiraydi. To'rtinchi marta deyarli qaltiramaydi. Keyin qaltirashini to'xtatadi. Keyin qilmasa qaltirashni boshlaydi. Keyin o'rganib qoladi. Keyin umri shu bilan o'tadi. O'zini to'xtata olmaydi. Lomka dedi. O'sha ahvolga tushadi. Boshida qanday edi? Ha? Nega qaltiravdi? Nima o'zgardi bu yerda? Nima o'zgardi? O'ziga ruxsat berdi. O'ziga bir o'ziga yarashmagan ishni bir marta qilishga ruxsat berdi. Bir marta qilay dedi. Keyin yana bir marta qildi. Keyin yana bir marta qildi. Bir marta qilgani o'ziga, o'zini o'zi bir martagina aldagani bir umr unga ziyon bo'ldi. Balki bu dunyosini ham yo'qotdi. Bizde ham bor unday narsalar, qaysiki o'zimizga ruxsat berganmiz. Bir martaga, ikki martaga deb ruxsat berganmiz u. Bugun u bizga ruxsat bermayapti. Qo'y endi tinch qo'yaqa boring, o'tirma berki do'stim. Sen bizniksan. Biz seniki emasmiz. U payt biz seniki edik. Endi sen bizniksan. İçimizdeki saf, toza, beg'ubor biri yillardir qorong'u xonada burchakda bizdan marhamat kutib o'tiribdi. Qachon bu odam o'ziga keladi-da, ichidagi men sofni eslaydi-da, qachon meni eshitishni boshlaydi-da, bu hayotni qutqaramiz-da ikalamiz, balki Allohning marhamatiga sazovor biri bo'lamiz deb kutib o'tiribdi yillardir, 10 yil, 20 yil, kichkinaligida bir qorong'u xonaga sop qo'yilgan. Nega? Uni aytganlari bizga qiyin tuyulgan. Masalan, o'sha o'g'irlikni qilma degan. Uni aytganlarini eshitmaganmizda, ya'ni to'g'risini unutib, qulayini tanlaganmiz. To'g'ri bilan qulay har doim bir xil emas. Qulay degani har doim to'g'ri degani emas. Men u kuni do'stlarimizga aytib berdim. Akalarimizga bir hikoyani. Bu yerda ham aytib beraman. Meni bir do'stim var. Uni ismi Usama. Usama. Men har kuni uydan chiqar ekanman, qo'limda biror narsa bo'lsa, chiqindiga tashlayman desam, uni chiqindini oldidan ketishini kutib turaman, chunki uni ishi chiqindidan qog'oz yig'ish. Xijolat bo'lmasin deyman. Og'rinmasin. U erkak, men erkak. Ko'zimiz ko'zimizga tushsa, xijolat bo'lib ketishini kutib turaman. U buni bilar ekan, bir kuni dedi ki: "Abi, kelaver," dedi. "Ket," dedi.
Men senni har kunman, sende de tortuman, men bu ishdan uyalmayman dedi. Men uyaladigan bir ish qilmayapman. Keyin suhbat qildik bir kun, ikki kun, uch kun, to'rt kun, oylardir. Keyin bir kuni o'tmishini gapirib berdi. Qaysiki Suriyada uyiga bomba tushganini yaxshi ko'rgan ayoli jigar bandlarini bitta bomba bilan halok bo'lganini vayron bo'lgan uyini ichida ularni qidiraman deb 3-chi qavatdan tushib ketganini oyoqlari suyaklari parchalanganini hozir shu yerdan shu qismigacha temir ushlab turishini tizzasi bukilmasligini hammasini gapirib berdi. Men o'zimcha dedimki men bunga bir yaxshilik qilay. Yana aytdiki mana hozir Suriya ikki qismga bo'lingan bir qismi Asadda bir qismi terrorchilarning qo'lida. Onasi bir qismida qolib ketgan, otasi bir qismida qolib ketgan. Ulardir yillar, ular ham yillardir ko'rishmaydi. O'zi Istanbulda. Dedim bir yaxshilik qilay, bir pul beray. Endi bordim bir xijolat bo'lib bermoqchiman. To'g'ridan to'g'ri bera olmayman. Bir berish uchun bir narsa deyishim kerak. U qadar g'ururliki, bilinib turibdi, unga pul berish juda qo'rqinchli. Osondan oson qo'liga bir sum berib bo'lmaydi. Yalinishni boshladi. Do'stim, men ozgina yordam qilgim kelyapti. Bu men uchun, bu sen uchun emas, menga imkon ber. U xil, bu xil. Agar menga birov shuncha yalinsa, shuncha narsam bo'lib turib avorardim. Rostdan. Lekin u olmadi. Menga aytdiki, do'stim, men buni o'zim uchun qilmayapman. Meni bir kunda bitta nonga qornim to'yadi. 6 lira turadi. 6 lira turadi u. Men bir kunda 200 lira atrofida pul topaman. O'zimga o'xshagan qancha suriyalik qiynalib yurganlar bor, oilalar bor, ayollar bor, bolalar bor. Shularga beraman. Men ikkita kiyim ham olmayman. Men shuni qilamanki, balki bolalarim, ayolim, balki ularga bir nimasi yetib borar. Balki Allohim bir xatoimiz uchun bizni bunday bir ayriliqqa duchor qildi. Men borganda kulib borishni istayman. Ularni unutgan, ularga xiyonat qilgan, ularni bilmadim, insoniyatga yarashmaydigan ishlar bilan band bo'lgan biri o'laroq emas. Borini berib, yetmaganiga cho'loq bo'lsa ham ishlab topib bu dunyoni g'avg'osidan qutulgan bir o'laroq yashashni istayman. Bo'lmasa yordam qiladigan, yordam berishi mumkin bo'lgan juda ko'plab tashkilotlar bor. Unaqa qiyin ahvolda qolganlarga yordam yo'q. Ularni birortasini qabul qilmaydi. Shu holida yordam beruvchi biri bo'lishni istaydi. Ular o'tmishda bir nechidir asr oldin yashayotgan odamlar emas. Men har ikki kunda ko'radigan bir odam. Har doim bor undaylar yonimizda. Charlie Chaplin qiziga yozgan maktubini ko'p eslayman. Qizim Geraldine. Men senga bu chekni yuboryapman. Istagan raqamingni yozishing mumkin u yerga. U qadar puli ko'p. İsteyenin diyoruz. Hiç fark yok. Ama unutma. Kança yazsan yaz, ondan üçten biri yine seninki, üçten ikisi başkalarınki. Sen onlarını kıdırsan, Paris koçalarından albatta tapasın. Beçareler kub. Sen o rakkası bugün Geraldine. Senge karsak çalgan, senge güller bergen adamlarını, ismini unutuşuna mümkün. Ularga rahmat aytmasligina mumkin. Lekin seni har kuni konsert zalidan uyinga olib qo'yadigan haydovchini homilador ayolining ahvolini so'rash
esinden çıkmaz. Sen ayakların yerden kurtarılışı mümkün, karsaklar tasarıda uçuşuyla mümkün bu dünyada, o zinde en büyük rakasa de bilişiyle mümkün, mümkün. Ama eğer şundey olsa, Paris etrafını bir aylansana, aylangin, korasan senden min martı çıraylı ve min martı güzel raks geçişedigen ziganlar var. Her narsada bir imtihandamız. Ne mi iş kısagam? Ne mi oylasagam? Ne mi bilen band bosagam? Hayalimizdeki yan bir imtihandır. Hayalimizdeki yan. Oşan şun, bizde kimdedir kolunu asıran delik, yıkılgen darahını üstüge çıkışı da asan. Yıkılgen adam niye üstüge çıkışı asan? Bundan asanı yok. Kıyını ikilesine mi turguzuş? Birincisi de küçümüz yetmeydi. Darahını turguzuşke. İkincisi de nafsımız yol koymaydı. Ozu turvasın deyimiz. Men yıkıtkenim yok deyimiz. Körmaslık ki urinamiz. Ötüp ketip tezrak uzaklaşın isteyimiz. Tezrak. Maşinanı biraz tezleştiremiz. Vicdanımız rahat buluşun isteyimiz. Toktab, kaytıp, turguzup, kol çözüp, hatırcan buluşunu ne gedi? Bunu bizge istetmeyotken nime? Hırs. Kıyınlaştırganımız. Hayatımızını kıyınlaştırganımız. Yutuşumuz gereği bugün cevda. Mağlup bulup gitti yapmış. Galip buluşumuz gereğiydi. Tüşümüz gereğiydi. Turguzuş. Mağlup. Galaba şu. Galaba oşa toktama degendi üstüden kılınış gereği bugün galaba. Bizni şeriklerimiz ya bizge okşadigen işlerde kılıyotgenler bilen rakabatlaşmaz maksat. Maksat uzumuz bilen kılış rakabat. Kandı rakabat keçegi Abdükerim'den bugünküsü yakşı buluş gerek. Nime kısa kısın. İstesin yakşılık kısın. İstesin malıdan versin. İstesin bilmedim. Nime kısayım men keçegiden bugün yakşı buluşum gerek. Şunda men her daim ahamiyetli biri olarak kalaman. Bir gün unutsam yok. Yokatılgen biri, yokatken biri ben. Ertele bir saat kub uklagen için özünü kayıyatken biri buluş ne kadar yakış. Adalet günahtır dedi, adalet günahtır. Adaletsizlik yani, adalet kılmaslık günahtır. Yamanlık kılıştır. Bir cemiyetini saklap kaladigen narsalar adaletten başlanır. Adalet. Adalet buluş için ne buluş gerek? Hukuk buluş gerek. Hukuk buluş için ne buluş gerek? Hüküm buluş gerek. Hüküm buluş için ne buluş gerek? Hakim buluş gerek. Hakim buluş için ne gerek? Kuş gerek. O kuşun her kanakası geçişiniz mümkün. Mesela turin desem turmasiniz mümkün. Lakin kolumda bir nasıl olsa kanı turuyla desek ama turan. Kuş buluş gerek. Kuş buluş için ne buluş gerek? Mülk buluş gerek. Mülk buluş için ne buluş gerek? Halk buluş gerek. Halk boyun sunusu İşleşi için, eşitişi için ne buluş gerek? Adalet buluş gerek. Eğer bu dairadan istegen bittesini alıp koysayız, o yerde hareket buzuladı. O yer vayran buladı. Nemeden başlandı? Adaletten. Nemede toktadı? Adaletten. Eğer bizde ailemizde, işhanemizde, o yerde, bu yerde
bunu ko'rmayotgan bo'lsak va yoki bizni o'zimiz uni qilayotgan bo'lsak, adolatsizlik qilayotgan bo'lsak, nima uchun qiladi insonlar adolatsizlikni? Hirsidan, qo'rquvidan. Qo'rquv nima? Qo'rquv ham hirs. Bir narsani yo'qotib qo'yish hirs. Yutqizib qo'yish, uni istamaslik hirsi. Masalan, bir odam ishdan ketdi. İşten özü ketgan odam bilan ishdan olingan odam nima farqi bor? Hırslı odam uchun juda katta farqi bor. Hırslı odam har qanday yo'l bilan qaytishni istaydi. Go'yoki nomini oqlamoqchi bo'ladi. Hırsız odamda unaqa narsa bo'lmaydi. Alloh nasib qilsa boshqa ish topar. Lekin ikki oyog'ini bir etga tiqmaydi. Boya aytganim, balchiqdan yuraman demaydi. Nima bo'lsa ham o'taman shundan demaydi. Taqdirda shu borligi uchun bir ibrat oladi, hayotida davom etadi. Ya'ni balchiqda aylanib o'tadi. Bir to'siq chiqsa, to'siqni ustidan oshib o'tadi, yonidan o'tadi. Uni sindirib o'taman. Nima bo'lsa ham men buni isbotlayman. Bir narsani isbotlashga bo'lgan urinish kibrdir. Murakkablashtirishdir hayotni. İbrahim Adham bir kuni İbrahim Adham hozirgi Xorazon hududida, o'sha Balx hududida yashagan podshohlardan biri. O'rta Osiyo unaqa podshohlarni kam ko'rgan. Ya'ni zo'rlarini zo'ri bo'lgan, adolatda tengsiz bo'lgan. Lekin u bizga qilgan adolatlari yaxshi podshoh bo'lgani bilan tanilmagan. U boshqa bir ishi bilan tanilgan. Bir kuni saroy tomida qadam tovushlari eshitilar ekan. Keyin chiqib qarasa, odamlar yuribdi. Odamlardan so'rab, "Nima qilyapsizlar bu yerda?" desa, odamlar debdi-ki, "Tuya qidiryapmiz." Bu qanaqa bu mantiqsizlik? Saroy tomida tuya nima qiladi?" deganda odamlar ajib bir javob beribdi. "Sen oltin taxtlarda, dabdabalarda, hashamatlarda, kayf safoda o'tirib Allohni qidirarkansan. Bu ajablanarli emas-da. Bizni tomda suda tuya qidirishimiz mi ajablanarli?" deganda u qadar mulzam, u qadar qiyin bir ahvolda qolgan ekan, qalbiga tahlika tushib, hirslari bilan kurashib, boshqa qilib o'tirsa, ustiga Allohni saroyida bir kuni Allohni bir solih bandasi kirib qoldi. Rivoyatlarda Xizr alayhissalom deyishadi. Xizr alayhissalom Qur'on Karimda Allohni solih bandasi deb kelgan. Ismlari kelmagan. Allohni solih bandasi kirib ketdi va debdiki, "Bu yer karvon saroymi?" debdi. Podshohni jahli chiqdi, o'zi jahli chiqib turibdi. Boshini ko'tarib, "Sen kimsan? Bu jur'at nima jur'at? Qayerdan olding sen bu jur'atni? Bu yer karvon saroy emasmi?" "Yo'q, bu yer karvon saroy emas. Bu yer saroy, podshohning saroyi." "Ha, sizdan oldin kimga tegishli bo'lgan bu?" "Otamga tegishli bo'lgan." "Otangizdan oldin kimga tegishli bo'lgan?" "Otamning otasiga tegishli bo'lgan." "Undan oldin kimga tegishli bo'lgan?" "Uning otasiga tegishli bo'lgan." "Undan oldin kimga tegishli bo'lgan?" "Falon podshohga tegishli bo'lgan." "Karvon saroy ekan u. Hamma kelib ketib yuribdi ekan u. Karvon saroy ekan u bu yer." deganda orqasidan shu chiqqani qaytib saroyga kirmagan ekan. Taxtini o'z ixtiyori bilan xirsini ustidan g'alaba qozonish uchun yenggan podshoh ekan-da. Vaziriga davlatni tashab o'zi Allohni tanitish uchun oddiy xalqni ichiga kirgan ekan. Oradan ko'p yillar o'tgandan keyin Xorazonga qaytgani rivoyat qilinadi. O'shanda qaytib bir kulxon bilan uchrashgan ekan. Kulxon bu hammomlar tagidagi kulni bu oldi, endi o'tin yoqishgan, qizdirishgan. O'sha kulni yig'ib oladigan odam ekan endi. Har doim usti nima gaplashib, "Qani gapiring, Xorazonda nima gaplar? Nima so'zlar, nima bo'lyapti bu hayotda?" desa aytgan ekanki,
Men ajib. Qiyin emasmi bu hayot? Qiynalib qolmayapsizmi? Endi xol-ahvol so'raganda. Menga qiyin emas bu hayot. Hech qiyin emas. Nega? Chunki men bu kulxonada tug'ildim. Bu ishda tug'ildim ya'ni. Meni oilam shunaqa darajada edi. Men bir umr shunda yashadim. Menga qiyin emas. Nafsim buni qabul qiladi. Lekin men Ibrohim Adhamga hayronman. Uning nafsi dabdabalar, hashamatlarga o'rgangan nafsidir. O qanday qilyapti ekan? Qanday chidayapti ekan uning nafsi bunga? Endi Ibrohim Adham podshohga baribir o'rnini vazirga qoldirib ketgan bo'lsa ham, debdi bu odamni bir hayratlantiray, bir yaxshilik qilay. Nima istasa, vazirga esa istagini bajo keltiradi. Bir istagingiz bormi? Bir duo bormi amalga oshmagan sizda? Desa bitta duom bor. Shu savolni Ibrohim Adhamni o'zidan so'rashni istayman. Qaniydi Alloh nasib qilsa da bir o'zi bilan ko'rishsam da so'rasam qana bo'lganini deganda aytgan ekan menman o'sha. Menman o'sha Ibrohim Adham. Mana sen mendan so'rading. Ko'p qiyin. Ya'ni qiyin. O'sha xirsni ustidan g'alaba qozonish qiyin. Sizga kim aytdi jannat oson kunga erishiladi? Bunaqa narsa yo'q. Bu dunyoda bitta ishimiz yurishib kelsin uchun tunlar uxlamaymiz-u. Kim uxlamadi? Bu yoqda ishlarimiz yurishib ketishi uchun. Bormi ichimizda? Bu esimizdami? Kim etdi bizni ko'zimizga, qoshimizga qarab? Bu yoqda oson bo'ladi. Bunaqa narsa bormi? Yo'q, bunaqa narsa. Bu dunyoda hech narsa tekinga emas ekan, u yoqda hech narsa tekinga yo'q. Ya'ni tekindan tekinga kirilmaydi. Haq etish kerak. Haq etish deganda loyiq bo'lish kerak. Hech loyiq bo'lmagan bir ishchingizni bir lavozimga qo'ydingizmi? Bila turib. Kimdir qo'ydim, hech kim qo'ymaydi, hech qachon. U farzandi bo'lsa ham qo'ymaydi. Nega? Loyiq emas chunki. Nega biz loyiq bo'lmasak? Bizga berilish kerak. Loyiq bo'lish uchun nima qilamiz? Osonlashtiramiz hayotni, oddiylashtiramiz, soddalashtiramiz, yengillashtiramiz. Har sohada, har narsada, dinda ham hatto chuqur ketmaymiz, o'rta miyoni. Buyruqlarni bajaramiz, yaxshi bir bo'lamiz. Fitna qiluvchi, fasod qiluvchi, qo'lida chopi bor bir emas, yo'q. Mehr ulashgan, qo'l tutgan, turg'izib qo'ygan, bag'riga bosgan, boshini silagan, ko'z yoshini artgan, boshqalarni dardi uchun uyqusini yo'qotgan, o'zidagi og'riqni sezgan odam tirik odam, tabiiy tirik. Igna tiqsiz biladi, qo'liga kiradi, og'riqni sezadi. Boshqalarni og'rig'ini sezgan odam yashayotgan odam, haqiqiy ma'noda yashayotgan. Shunchaki tirik, hayvon ham tirik. Tiriklik shu. Lekin masalan, yomonlik qilmaslik yaxshiligimizni bildiradimi? Masalan, men yomonlik qilmayman hech kimga. Men yaxshi biraman. Avval boshida ha. Hech bo'lmasa yomonlik qilma deydi-ku. Lekin tamom, yomonlik qilmaydigan biraman men. Hali yaxshi biremasman. Men mendan odamlarga ziyon kelmaydigan biraman. Yomonlik qilmasligim meni yaxshilik yaxshi biriga aylantirmaydi. Yaxshi biriga aylanish uchun yaxshilik qilishim kerak. Chachi tilashib ketib qoldi ya. Suv berib olasizlar yigitlar. Alloh razı olsun. Hali vaqtimiz bormi? Yo, vaqtimiz. Qancha vaqtimiz qoldi? Endi sal yengillashtiramiz. Nimani bir ayol bor ekan endi juda boy badavlat oiladan kelgan ekan. Hayot oddiy yashar ekan. Juda oddiy. Oddiylashtirishga yana bir misolda endi bu.
Bir günü şimdi uyda yürsem juda kibar Fransız ayollar o'xshab kibar birida yasharkan endi uyda xizmatkorlari bor, dang'illama uy bor, har narsa bor, hashamat bor, muhtasham ya'ni. Oyog'ida uyda ichida ham uzun poshnalar kiyib yurar ekan. Taqtuq, taqtuq, taqtuq qilib o'tirar ekan, qahva ichar ekan. Xizmatkorlar hammasi joyida, hammasi yaxshi, hammasi zo'r. Men o'zim. Rahmat. Keyin Laskalon. Men meni o'tirib oldim. Bir kuni yuragi og'ir bezovta qilibdi endi u ayoldi. Doktori chaqirishibdi. Doktor kelibdi, kardiolog. Nima bo'ldi? Yuragim og'riyapti. Oyoqdagi nechasi sen? Bu ha deb siz yoshingizga to'g'ri kelmayapti. Ja, balan poshnada yurmaysiz. Endi oyog'iga shippa kiyib yurasiz uyda ichiga. Shunda yurakda og'riq qoladi. Shippakni kiyibdi opa. Hanımefendi. Endi şüphe kiygenden kiygen. Hizmetkarlar özgürüp kasa deyin. Bunun sını oğurluk üstüde işle ogen. Bunun sını bir fahş üstüde işle ogen. Bağban. Okigen, unusu bukigen. Hullas uy adata goya ki bir bütün cemiyette kir buzuk adamları yığılıp ogen bir uygeyler mi kaptı? Bir şüphe ki otuşu bulan. Kim bir kuni qarasa ikkita ishchini bog'bon ikki chekkasiga olib gaplashib o'tirgan ekan. Orqasidan eshitib qopti. Ey, shu doktor yaxshi maslahat bermadi. Shu shippa kiymaganda, tufli kiyganda shu ovozini eshitib, taqtuqini eshitib qilayotgan ishimizdan o'zimiz to'xtatib turdik. Keyincha o'zimiz tuzatib turdik. Endi hozir shippa kiyib bildirmay kelib qolyapti. Debdi. Keyin haydab yubordi hammasini ishdi. Hammasini qayda borib, bir yil davomida qancha ishchi olmasin, hammasi buzuq biri chiqibdi-da. Unisini olsa ham o'g'ri ekan, bunisini olsa uy ekan. Hammasi bir noto'g'ri odamlar ekan. Keyin oxiri jahli chiqib, ibora deb yana tufli kiyib olgan ekan oyog'iga. Ko'rmayinam, kuymayinam deb. Ya'ni bir narsalar bor biz hayotda ishxonada bitta ko'pchilik rahbarlar o'tiribdi, nimaga ko'z yumadi. Hamda ko'z yumta o'tib ketyapsin deydi, keyin ochaman ko'zimni deydi. Mayli endi bu ham kimdir insofidan, boshqasidan, kimdir yaxshi inson bo'lgani uchun ham qiladi bu ishni. Lekin biz o'zimizga ham ko'z yummasligimiz kerak-da. O'zimizdagi narsalarga ham ko'z yummasligimiz kerak-da. Do'st bo'lsak agar o'zimizga biz o'zimizga biroz shafqatsizroq, biroz qat'iyroq, biroz g'azabnok, g'azab qiluvchi, jahldor o'zimizga nisbatan yoqa olish kerak bo'lsa, kimdir yoqasidan olish kerak bo'lsa, mana shu yoqa shu. O'zimizniki shu. Istagancha oling bu yoqadan, ammo boshqalarni yoqasini qo'yib yuboring. Ammo ular ham o'zini yoqasidan olish kerakligini eslating. Sa tufli kiyib olib hech narsa ko'rmaganda yurish ham yaxshi emas. Gohida biroz qarshiga olib ozgina po'stagini qoqqan ham yaxshi. Men shunday qilaman, masalan, yigitlarimiz bor, boshqalar bor. Ozgina hat-hudud chegaralar buzilib qolsa, taraflar buzilib qolsa, meni tarafim qayerda tugaydi? Sizning tarafingiz boshlangan joyda tugaydi. Ha? Meni devorim qo'shni devori boshlangan joygacha. Undan u yoqqa o'tsam, haddimdan oshgan bo'laman. Paxtakor tarafdorlari, bunyodkor tarafdorlari. Daryoni u tarafi, daryoni bu tarafi. Meni tarafdorim, seni tarafdoring. Bir tarafi bor inson. Bizni tarafimiz qayerda? Biz qaysi tarafdamiz? Ichimizda. Kim tarafidamiz? Nima tarafidamiz? Va u chegaralarga qanchalik amal qilyapmiz. Biz bir musulmon olarak musulmonlar tarafidamiz. U taraf nima taraf? Bilamizmi?
bilmemiz var mı? Malumatımız var mı? Amal kılıyapmız mı? Bu amalın içine nimalar kiradı? Vayagi koldan tutuş ve turguzup koyuş var mı bu tarafta? Bizni tarafta bunday narsalar var mı? Bizni tarafta degende o şey bizni hududda aytayapman da Müslümanlar tarafında. O tarafını kandı tasavvur kısız şunday. Yani aslında devletim şimdi başkarladı. Devlet deyem, gahoda tüflü giyip alışkı mecbur bulup kalışadı. Onun üstüne apge koyadı, bir kılığı çıkadı, bunun üstüne apge geladı, bir kılığı çıkadı. Ahırı ne madır kılış gerek, yine tüflü giyip alışadı. Lekin o köz yumasa adam başkasının hatası ge. Ta onu örneğe bir iki günçe, birini tap günçe, vaktinçe bu narsalar. Körmeye kelişiyotken bu ise körme yaptı degenimiz. Birini tap günçe, hayat için de. Bizini bir cöge koyup durgen bu ise nalayık bu genimiz halde. Layığı ki günçe dur. Bizge hayat bugün nimedir beriyotken bu ise. Bir narsa üçündür. Toplaşımız üçün mastır. O hayırdadır toplanken turudu zaten. O bizi kolumuzga keldi. Bizden turuş üçün mastır o. Bir narsa kılıç üçündür. Cemiyette yuruguza degen narsa bu. Turgen narsa zaten turuptu. Bir altın, bir dur turgen cahide turuptu o zaten. O menge tegişli, kimge tegişli hiç farkı yok. O turuptu. O menge keldi mi? Onu bir narsa kılışım gerekmez mi men? Onun bir fayda, menge fayda. Menge keldi mi? Demek o menge fayda keltiriş gerek. Menge fayda nima? Nima menge hakiki fayda? 10 kun toxtovsiz go'sh yesam, men o'zimga fayda qilganmanmi? Fayda qilgan bo'lamanmi? Yo'q. Ziyon qilyapman-ku. Ziyon-ku bu. Bu jismga ziyon-ku. Yana bir hikaye var. O'tgan kuni Abu Solihga aytib berdim. Makka'da bir odam yasharkan. Har kuni topgani bitta nonga yetarkan. U ham Usamaga o'xshagan birida. Har kuni topgan nondan bir bo'lagini olib qo'yarkan. Cuma kuni o'sha yig'ib qo'yganlarini yerkan. Cuma kuni topganini ehtiyoji borga ehson qilar ekan. Uni dardi nima odamni dardi? Meni vazifam, hammamiz vazifamiz bir-birimizga nimalarnidir eslatishdan iborat. Bugungi suhbatimiz ham shu. Men bu qanaqadir formulalar bilmayman. Baxtli bo'lib ketadigan, ishlar yurishib ketadigan narsalarni bilmayman. Unaqa bilim yo'q. Men to'rsinsam unchalik ishonmayman bu narsalarga. Bir motivatsiya men oldin ham Hasan aka, Husan akalar bilan bir suhbatda aytuvdim. Meni uyim yo'qligi menga uy olish uchun bir motivatsiya bo'lmas ekan. Ishim yurishmayotganligi, u ishni yurg'izib yuborish uchun bir motivatsiya bo'lmas ekan. Bir yiqilganim turish uchun bir motivatsiya bo'lmas ekan. Menga hech kim motivatsiya bera olmaydi. Steve Jobs kelsa ham hech narsa o'rgata olmaydi menga. Mazza qilaman, eshitaman, oh, oh deyman, qarsak chalaman, ketaman. Qarsak nima o'zi? Ikkita kaftni o'rtasidan potirab chiqqan sas. Istasam chalaman, istamasam yo'q. Qarsak menikidir, sizniki emas. Shavkat Rahmon Sherova davom etadi. Agar meni yurtimda hamma narsa zo'r bo'lib ketsa edi, qarsak chaladigan xizmatkor bo'lib ishga kirar edim O'zbekistonga deb tugadi. Bo'lmasa hozir soatga qarayapman. O'zi nechigacha edi? Men birgacha hali vaqtimiz bor ekan hali unda. Hali vaqtimiz bor ekan.
Tamam, devam etmemiz. Şimdi bana şu kısmı için bir maksak. Az yine düşünürüz. Kengi kısım biraz başka mavzuları götürmemiz. Şu kısmı için soru cevap kısa yarım zaten. Hama razı mı? Kimdedir bir düşünürsünüz? Mucmal bu kogencayı bu sebebim olan maksak. Az yine yengilleştirelim diye. Degen bana da edip. Merhamet. Var mı mikrofon dostlar? Ne mahkeme aitmiş çıktım? Ait verdim ki o şu non hikayesini ait. Ha, klop kalıyor bu şekilde. Ben vay Hasan kim ge, Ehsan kim ge ettim de. Bu ettim çünkü vakt ko bu. 15 minuten hiç kim işmedi mi yine? Sen ya bile işçi dedi. Karayip mi? İçimizde okula oturgenle bağ. Mazur tutup koyup mı? Mazur tutuş yakşı da. Mazur tutuş ne ge yakşı? Hemen mazur tutursayız, bahtlı bulas. Hiç kimden hafı olmayız. Hem de uykusu kepti, okulaptı deyiz. Bu oldu. Hadi, asanlaştırdım. Ne gemeyini okuluyordum, ben İstanbul'dan kesem. Kandı okulap oturadı. Desem bu muydu ki? İnsan okuluyordu da, çerçekenden ki. Kağıda basayım, okula var orada, değil miydi farkı mı? Ette gel, hadi, zapsın bana, koru alaman, dedi. Merhamet, mikrofon bulsa, gitler, kimdir, kimdedir, bir numara bulsa, benim ağam. Svet yapıyorlar. Selamun aleyküm. Bir alayım ben. Selamun aleyküm. Şuhat olayım. Hoş. Bu uzun hayat izde. Bir kandedir. Kıyım bugün derslerini kandı yorumuna sadeleştirirken. Bırak da misal et verirseniz faydalı yorumu olsa diye. Rahmat. Benim bir adetim var. Nimani har doim bir konflikt bir holat bo'lganda u odamlar bilan bo'lsin u boshqa joyda ertalab tushimda yuvayotganda o'zimga ko'zimga qarab turamanda yuv bo'lgandan keyin aytaman unga ko'zgudagi o'zimga sen undan yomonsan deyman sen undan besh battarsan haddingni bil yo'lingda davom et. Nega unday deymiz? Chunki biz o'zimizni bilamiz, qarshimizdagi odam bilmaymiz. Kim bo'lsa ham bilmaymiz. O'zimizni bilganimiz uchun o'zimizdagi yomonliklarni o'zimizga aytamiz. Men undan yomonman. Bitta sabab bilan. Chunki men o'zimni kimligimni bilaman. Uni kimligini bilmayman. Darajasini bilmayman. Balki tunni bilan uxlamas. Münacat kılar, Allah'a ibadet kılar. Beni şunçaki bir cahli çıkmış. Tesadüfte de. Yaşı adamlardı, kendi bilemiz. Dese, şu bargin, bir müşürsen bilesen. Bar, bir müşürse kaytar, bir müşürdü. Ne mi desen, yaşı adamların şuna kadar. Adaletsizlik bulsa, daro kaytar adı cevabını. Bir müşürer. Sağlıklardı kendi bilemem. Var bana onu bürür dedi. Var bir müşürse şuna karab koydu. Cahil bilem. Ne gibi urmaktı kaytarım. Ne gibi urmaktıysa onun farkı yok kim vuruşunu. O bir kigen hatası için bir müşkegenini bilerdi. Fakat kim mi koldan geldiyken bu müştik. Bir karab koyar. Ha? Şimdi yetişken adamlar kanakı bulan dese. Bana falan şimdi bari bir tip tipti. Bari bir tipse karılmam karamattı. Ne makıldı bu dese. Bunlar şu derecede. Bunlar ki hiç farkı yok. Bir ceza ki yani tan oladı, kabul kıladı. Kim ne geldi, kan ne geldi, ne mege geldi. Hiç işi yok. Nege? Çünkü onlar şu özlerini bilişken için. Bizim hamamız bir nesillerden cahlımız çıkadı, fıganımız falayı buladı, vah deyimiz, kibir kılamız başka. Deken şüphet özümüz kimliğimizi eslesek, bunu mazur tutsak. Ben her daim bunu işletişke hareket, her daim elbette kolumdan kimiydi, o kettik etmeyi. Vav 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 diyor, bu yilim it. Hırvar genç oylarımızın buladı. Lekin
pişayman bo'lib, shu yo'lda bo'lishni istayman yani. Shunday desam to'g'ri bo'ladi. O'zimni shunday tuzatdim. Qiyin paytlar bo'lgan. Yigitlar biladi. Menda bir muammoli vaziyat bo'lsa, hech gapirmayman. U yerdan ketaman. Keyin kelib gapiraman. O'sha payt gapirmayman. Ishxonada boshqa joyda. Keyin qaytib kelganimda ham boshqacha, ya'ni imkon qadar ovozimni ko'tarmaslikni istayman. Odamlarga jahl qilmaslikni, fig'on falak biri o'laroq yashashni istamayman. Tabassum qilishni istayman. Tabassumdagi odamni kuydirilgan kalla deb qo'yadi bizda. Doim kuydirilgan kallaga o'xshab yuradi. Dostoyevskiyning bir gapi bor. Tabassumi go'zal odamlarni istiroblari go'zaldir. Qalbidagi istiroblari go'zaldir. Allah razı olsun savol uchun. Rahmat. Yana. Rahmat. Mikrofonga mana hozir kelyapti. Bismillah. Assalomu alaykum Abdukarim aka. Mening ismim Bekzod. Ko'p eshitirishlaringizni eshitib turaman. Moshinada ayniqsa. Qalbim sizni eshitishlaringizni eshitib turaman. Ko'p eshitirishlaringizni eshitganman. Bugungi gapni, ya'ni balki bu saniki emasdir. Qoldirgan deysiz-ku. O'shanda menga savol keladi. Siz shu darajaga kelguncha ham qanchadir qiyinchilikdan o'tgandirsiz. O'sha o'tganingizda sizni hozirgi holatingizga kelishni intilayotganlar qanchadirdi? Savolim shuki, o'sha qaytish yaxshimi yo oxirgacha borish kerak maqsad qo'ygan bo'lsa? Savolim xato bo'lgan. Yo'q, yo'q, juda ham to'g'ri. Eng asosiy savol boyagi, aynan bugungi mavzugada savolingiz. Suv bor. Suvni qo'yib yuborsangiz yerga bir joydan oqadi. Agar u suv aytsa-ki, yo'q, men bu yerdan oqmayman, men bu tomonga qarab oqmoqchiman, desa oqoladimi? Hech qachon. Qancha harakat qilsa ham oqolmaydi. U o'zini bir yo'li bor. Agar biz hayotimizda bir ish bo'lsa, bir joyda ketsak, buni qilmoqchiman deb urinsak, u o'xshamayotgan bo'lsa, u bizniki emas. Bizniki bo'lsa tez o'xshaydi. Bunday oqib ketadi. Bunday bo'lib ketadi. O'shaning uchun qiyinchilik boya aytganimdek, mishokni muammoni unda yechmaymiz. Ozgina kutish kerak. Ozgina to'xtashini kutish kerak. Shunda ma'lum bo'ladi. Endi qanday bunday men hech narsa, men istagan narsalarim, masalan deylik, bir narsani istayapman va qurbim yetadi shunga, lekin men uni bilmaymanki, menga u xayrli xayrsizligini. Bilmaganim uchun Allohga havola qilaman. Allohim ya Rabbi, hammamiz ham istixora duosi esimizdami? Xayrli bo'lsa bergin. Meniga yaqinlashtirgin, meni yaqinlashtirgin. Xayrsiz bo'lsa bermagin. Meni uzoqlashtirgin, mendan uzoqlashtirgin va menga xayrlisini bergin. Bu eng to'g'risi. Eng to'g'risi. Alloh razı olsin. Rahmat. Rahmat. Assalomu alaykum, dakaram aka. Alaykum assalom. Notiqlik san'atingiz juda ham chiroyli. Sizni juda ham ko'p kuzatib boramiz. Rahmat shuncha chiroyli rivoyatlar aytib berganingizga. Mani savolim xotirjamlik bo'yicha. Ya'ni mana shu O'zbekistonda musulmon hamma, ko'p insonlar musulmon, lekin chet el, ya'ni Angliya tomonlariga qaraganimizda, ya'ni musulmon bo'lmagan insonlardan ko'ra bizning xotirjamligimiz pastroq. Mana shu bo'yicha siz bizga qanaqangi mana shu xotirjamligimizni yana ham ko'tarish uchun, yana ham bir nima deydi, agressiyani yo'qotish uchun qanaqangi bir chiroyli maslahat berasiz? Bizi xotirjamligimiz o'tiring. Bizi xotirjamligimizni buzadigan narsa nimaligiga qarashimiz kerak. Agar biz bu dunyoni deb xotirjam bo'lmayotgan bo'lsak, bu bir ziyon ichidamiz degan. Agar bizni tinchimizni u dunyo buzayotgan bo'lsa, biz to'g'ri yo'ldamiz degan. Bizni nima tinchimizni buzyapti? Par yostiq insonni kasal qiladi. To'yib-to'yib uxlashlar xotirjam bo'lib insonni kasal qiladi. Bu dunyodan xotirjam bo'lish bu dunyoning ishlaridan, bu dunyodan zotan xotirjam bo'lishimiz kerak. Alloh azza va jalla nima deyapti? Rizqinglar mendadir deyapti.
hatırcan boylar deyapti. Ama ahiratni o'ylanglar, u sizlardandir deyapti. Sizlar xalqlasizlar uni. Bu dunyodagi rizqingizni men bab beraman, hammaga beraman, hammaga bir aytgan ekan, qani edi shuni teskarisini aytsaydi degan. Rizqingizni o'zingizlar topinglar. O dünya ahiret menden deseydi, kaniydi şimdi deseydi de. Ne kadar adı tapsa yerdi, tapmasa ulardı, ya da mazak ilerdi. Doğru mu? Lekin onu ne demeyipti Allah? Sınavlı güçünde. Oy, malge, hatırcan bu. Rızkın yazılgen, men bereme. Oylesinem, yugursinem, halavatin ketsin, bab o seninki, o şey, senge belkeledi o barıbır. Az günü sababını kılasan tamam, lakin onun mukkasıdan ketme, baz boma, hırs koyma. Sen bunu oyla, bunu hareket kıyın, bunu gamı niye giyin deyse, yok ama tamamen tezgarsını kılar. Aytaman ki bu dünyada oluşunu bile degen yagana mavcudat insan. Kalkanlar oluşunu bilmiyor, hayvan bilmiydi oluşunu. İnsan biledi, lakin olmayı degen de yaşayı degen yagana, yani bu hem insan. Yani şuna kalmış. Hatırcan böyle şunu esleştir. Mesela ben şunu eslem, ben özüm gibi şunu. Bir de hatır ama eğer insanlar hadis var, şu kuşlar da tavakkül kılalgen de, şu kuş kandı ertelep uçup getip keçkuran tok kaytı yatken bulsa insanlar şunu da bulardı. Bulardı. Bul yaptı ya. Biz men kıldım, men eriştim, men uddaladım, men kim, men deyip özümüzden nimadır yasın. Hiç kimmez, hiç kim, hiç kimmez dostlar. Kim manaman degenler kanı, kayırdı, nima kılış yaptı. Kimler kep gitmedi bu dünyada. Şimdi yakıgende minlap askerler, bugün Timurlar kep gitti. Kanı. Hazır Amir Timur'dan kimdir korkalım mı? Sen için bunu özümüzde esletip duruşumuz gerek. Hiç kim masmış. Eslen, eğer bir gün bir dostum ayıttı da kan dedim benim duam, de, dua kısam. Farazkı dedi. Tasavvurdu karayın da. Farazkı benim ağzım dedi. Arşta eşitilip dururken farıştalar. Allah'ım dedi dua kılıyıp ben dedi. Ya da eşitilip durdu farıştalar eşitilip. Benim ağzım yürüdü eşitilip durdu. Tasavvur kıl bunu, tasavvur kıl. Kanan dua kılasın şüpheyi dedi. Eğer şimdi iştirip dururken kısıksay, sen kanaya kıl dua kılasın, nema kılasın şimdi. Şimdi dostlar, şimdi aslında. Biz de Çin dilden kıyan, kimde kaysi duası amal göçme, torz neysin? Hamma dua amal göçadı. Çin dilden, yani utinip soralgen, nema var bu dünyada amal göçmegen? Kimde var? Hamaniki var, menşette hamaniki. Agar kimnikidir bo'lmagan bo'lsa bo'ladi ham albatta, lekin kundalik ana dijurni og'zimizga tilimizga o'rganib qolgan bir narsalar deymiz, nimaligi ham ma'lum emas, o'rganib qolganmiz. Ertalab nima deb duo qilding nonushtada desa, abitda esimizda yo'q, nima so'raganimizni bilmaymiz. Ha, tilimiz o'rgan, shpagaka bo'lib qolgan. Kechqurun bir haftadan keyin yo'q, hech bilimimiz yo'q. Nima istashni bilmaymiz. Men bir kuni bir nimadan so'radim. Farzandlarim nima deb duo qildi? Nima so'rasam va qanday qilsam bo'ladi? Bilmadim. Qaysi maktabga beray? Nima qilay? O'qilay, bu qilay, qancha qaysi repetitorga beray? Bilmadim. Domlamiz aytdiki, sudanlik bir Faysal degan ustozimiz bor. Ajoyib olim menda. Televideniya sohasini ipidan ignasigacha arab diyorlarida televideniyani yo'lga qo'ygan odamlardan biri. Aytdiki, hech narsa qila olmaysan. Hiç narsa qilamiz. Bitta narsa qilishing mumkin. Farzand tarbiyalab, duo qilasan. Her cuma kuni bir soat vaqt ajrat. Asr namozida farzandingni duo qilishga. Ajrata olasan? Kim ajrata oladi? Hech kim ajrata olmaydi. Ko'p deb tuyuladi. Farzand uchun million-million sarflavorish mumkin. U bo'laveradi u. Lekin bir soat joy namozida o'tirib, bugun bu hafta Allohdan farzandim uchun buni so'rayman deya olmaydi. Cüreti küçük etmiydi. O kadar nafsı minimogen ki, o kadar malı başka narsa bilen halkıma. Kan şu dua niye kimdir kıbirse de, bir damla gebirse de, şu damla kısa onun farzandı. Albatta damlilerden hem soruş gerek. Ligin ata ananı farzandı üçün soru geni de samimi duan kim soruyor oladı? Hiç kim. Kim farzandı ki bir yıkılıp bir paçarsıp kesin demeydi yok.
hamma farzandiga eng o'ziga ham istamagan narsalarini istaydi. Har hafta nimani so'rayman? Yozib oling. Boshliq oldiga kirganda 1 2 3 4 5 qilib yozib kiramiz-ku. Uni gapiraman, buni gapiraman, uni so'rayman, buni so'rang, yozib oling, qo'yib qo'ying oldingizga. Alloh azza va jalla bu yozib olibdi. Qanday bu? Nima? Hurmatimni joyiga qo'ymadi demaydi. Bandam bolasi uchun so'rayapti, shuni istayapti shu. Ishonavering, bundan yaxshi foyda nima qilib bo'lmaydi. Shundan beri harakat qilaman. Har juma qilyapman deya olmayman, lekin esimga tushib qolsa shunday qilishim kerak deb harakat qilaman. Rosa qiyin. Rosa qiyin. Oson o'ylamanglar. Biz o'zimizni duo qila olmaymiz. O'zimizni. Qutulish yo'li nima? Nafrat boyagi qiyin boya odamlardan nima kelganda qutulish yo'li shu. Bir do'stini duo qilgan jannatga kiradi. O'ziga ravo ko'rganda do'stinga ravo ko'r deyiladi. U mu'minni sifati. Unga yengillik kelishi uchun bir sabab. Endi dushmanni duo qilish qanday bo'ladi? Allohim shu menga dushman, ammo shunga bir yaxshilik ber. Shuni qalbini tuzat. Shuni hayotini tuzat. Yaxshi biriga aylantir. Unday qilgin, o'zingizga so'ra, do'stiga do'stni duo qilganda darajasi qancha ko'tariladi? Dushmanni duo qilgan farishta bo'lib ketsa kerak. Deyindi. Qiyin masalalar. Dushman bilan kurashilmaydi. Men yaqinda biriga aytdim. Bir to'da odamlar fisq fasod buzuqchilik, fahsh bilan shug'ullanayotgan bo'lsa, shular o'ldirib yuborish mumkinmi? Ay, ya, ular do'zaxga tushsa yaxshi. Sen shaytonni sherigimisan sen? Shaytonni vazifasi uni do'zaxga tushirish. Yo'ldan urish. Unga sherikmisan sen? Alloh azza va jalla aytmoqmidi, ular o'z sheriklarini topadilar, demoqmidi? Sen o'shalardanmisan? Biz tuzatuvchi biri bo'lishimiz kerak. Biz qutqarib qoluvchi biri bo'lishimiz kerak. U yanchib yubora degan emas. O'zi yiqilayotibdi, o'zi balchiqni ichida, kirichkarroq. Hasroqqa kir. Odamlar to'rt xil toifada bo'ladi. Biri axlatga yaqinlashsa, hididan qochadi. Hushyor odamlar. Ikkinchisi boratda bosadi uni. Keyin oyog'iga tekkan u yomon narsadan hididan oyog'imga bir narsa tegib qopti deb tozalaydi va boshqa yoqqa bormaydi. Uchinchisi boradi beligacha kirib ketadi. Yo o'zi chiqadi yo do'stlari yordam berib chiqarib oladi. To'rtinchisi boradi bor bo'yi kirib ketadi. Bir narsani tuzni ichiga solib qo'ysangiz vaqt o'tishi bilan tuz bo'ladi. U ham xuddi shunday. Vaqt o'tishi bilan axlatga aylanib qoladi. Eng alam qiladigan hech qachon axlatga aylanganini sezmaydi, bilmaydi. Alloh unday bo'lishdan asrasin. Biz savol berishimiz kerak. Men qaysi biriman? Bu to'rtalasini qaysi biri menman? Ko'rlik degan bir kitob bor. O'qishni tavsiya qilaman, bilmadim o'zbek tilida bormi, yo'qmi? Ko'rlar yasharkan bir jamiyatda. Bir kuni bittasi ehtiyoji bo'lib qopti hojat chiqarishga. Hojatxona qidirib boshlabdi. Ko'zi ko'r, u yoqdami kim bu yoq. Kim aytibdi, esiga kelib qopti. Bitta hamma ko'r-ku. Hech kim ko'rmaydi. Debdi va hojatini chiqarib to'g'ri kelgan bir joyda. Keyingi ko'r hojatxona qidirayotgan. Uni hididan o'sha yerda deb kelaveribdi-da. Hammasi o'sha yerga kelib, butun jamiyatni hojatxonaga aylantirib yuborishgan ekan. Bitta qilayotgan xatoim hech kim ko'rmayapti-yu, bir marta qilsam bo'ldi demang, u yerda chiritib yuborasiz. Hech kim ko'rmayapti-yu, bir martagina. Yo'q, unaqasi yo'q. Kimdir ko'radi, kimdir takrorlaydi. Hech kim ko'rmay qolyapti demang, sizni xulqingizda, ko'zingizda, gap-so'zlaringizdan boshlanadi. Ertalab ayolini nohaq ranjitgan kechqurun xuftonni qazo qilib qo'ysa, aybdi. Charchab qoldim, ishim ko'payibdi demasin, qalbi uni yopilib qoldi. Qalbiga putur yetdi uni. Uni natijasida u namozni o'qiy olmay qoldi. Bir joyda kibrlanardi, bir joyda nima qildi, bir joyda bir nohaqlikni yashadi u. U yopilib qoldi. Mashinaqa. Qani, marhamat. Assalomu alaykum. Ismim Timur. Savolim
xotiringiz bo'yicha de doim xohlagan menimcha mavzuga bir hikoya aytib bera olasiz de. Oldin buni YouTube'danmi, Telegram'dan ko'rib, endi kamera orqasida nimaligini bilmaymiz-ku, o'qib berayotgan bo'lishingiz mumkin deb o'ylardim o'zim shaxsiy fikrim. Hozir jonligini ko'rdik. Agar ko'zimni yumib tursam, menimcha o'qib beryapsiz deb o'ylayman-da. Har birta pauzalaringiz endi bu anu sizni professional darajangiz ko'rsatibdi, lekin qanaqadir bir taktikizmi, qanaqadir bir razminkalaringiz bormi shu xotira bo'yicha bo'lishsiz? Shu bilan. Yaxshi. Rahmat, rahmat sizga. Bu albatta men endi bu sohada deyarli 20 yildan beri ishlayman boshqa. Bitta nima qilib bo'lmasa, ozgina praktik nima bo'lsin. O'zbeklarda ism yodlab qolish muammo, to'g'rimi? İsim yodlab hammani ism esda qolmaydi. 100 tanish lekin nima tanishmas. Nega? Bizda demak vizual tasvir tez esimizda qoladi. Yuzini tanib turaveramiz, ismini bilmaymiz. İsmini eslab qolmaganmiz. Nechta mashhur o'zbek ismlari bor? 50 ta chiqadimi? Qulog'imizga har kun 50 tadan oshmaydi, shu atrofda 100 tadir. Shu isimlarni o'zini bir narsaga bog'lab qo'yish kerak. Masalan, Abdukarim degan ismni deylik Karamga bog'lab qo'ying. Tasavvur qiling. Abdukarimni Karam. Karam, Karim, Karam shakli tamom boshlan. Ikkomiz tanishganimizda men aytdim, ismim Abdukarim dedim. Siz u narsani tasvirni bog'lab qo'yasiz. Tamammi? Karam. 50 ta Abdukarim bilan tanishsangiz ham hammasini Karamga bog'lab qo'yasiz. Yuzini ko'rganingizda Karam esiga keladi. Endi yuzi tanishmas, Karam esiga kelgancha, ha, buni osma Abdukarim deysiz. Chunki siz Abdukarimni Karamga bog'lab qo'ygansiz. Bunday mashqlar bor. Buni hozir ikki og'iz narsa bilan nima qilib bo'lmaydi. Masalan, kitobni biz o'qiymiz, ma'noni qilib o'qiymiz. Masalan, shunday o'qisak to'g'ri deb o'ylaymiz. Albatta, bu ham yaxshi, lekin kitobni to'g'risi bunday o'qiladi. To'g'ri turish kerak. 30-40 santimetr atrofida kimning zreniyasi qanaqaligiga qarab. Har narsaning bir mashqlari bor. Masalan, deylik, men har doim misol qilaman. Bir odam o'rmonga kirdi. O'rmondan chiqdi. Toshni ustida o'tirdi. Keyin zerikdi. Keyin qo'liga cho'p oldi va qumda narsalar yozdi. Meni esimda shu bor. Men buni bir tasvirni miyamga qo'yganman. Endi buni eslashim bilan, shu odamni eslashim bilan men sizga aytaman. Insoniyat fizikani bilmaguncha bu hayotni angla olmaydi. Bu dunyo fizik harakatlar fizikaga qurilgan. O odam qayerga keluvdi? O'rmonga keluvdi. Men fizikani tushuntiraman. Lekin bu yetarsizdir. O odam nima bo'ldi? O'rmondan chiqdi. Lekin bu yetarsizdir. U qayerga keldi keyin? Tosh ustiga keldi. Nima qildi? O'yladi. Nima o'yladi? Metafizika. Metafizika kerakdir. Fizika va metafizika ikkalasi chambarchas bog'liqdir. Bittasi bilan hayotni tushunib bo'lmaydi. U alohida fizikani o'rgandi, o'rmonga kirib, alohida metafizikani o'rgandi. Nima qildi keyin? Zerikdi. Keyin nima qildi? Yerga bir narsalarni yozish matematikadir. Fizika va metafizikani jamlay olishdir. Hayotni anglash. Men endi sizga buni 1 soat ta'rifini keltirishim mumkin. Nimaga bog'lab qo'ydim? Bir odamni o'rmonga kirishi va chiqishiga. Bunday mashqlar bor. Bu alohida bir nima? Uzoq nima qilish mumkin? Masalan, ovoz mashqlari bor, xotira mashqlari bor, jozibali gapirish, insonlarni diqqatini ushlab turish, paradigma o'zgarishlar, masalan, bu narsa gapirar ekanman, qayoqqa olib ketayotganimni sezmaysiz. Sezdirmayman. Agar sezdirsam, men yaxshi bir notiq emasman. Siz sezmasligingiz kerak. Hozir qancha odam sezdi qayoqqa olib ketayotganini, masalan, voqealarda boshqa. Men imkon qadar kutilmagan bir joyga olib keldim. Bu kunlardan bir kun ertaklarda bo'ladi. Kunlardan bir kun bunday bo'ldi dedi. Kunlardan bir kun kutilmaganda bunday bo'ldi. Bu paradigma o'zgarishlari dedi. Bu alohida tema, alohida mavzu. Buni nimalarimiz bor, albatta reklama bo'lib qolmasin. Bizda hozir 200 ga yaqin talabalar bor, o'qiydi onlayn darslarimiz bor. U yerda o'rgatamiz. Buni endi u jurnalist bo'lishni istaganlar uchun boshqa nutqini to'g'irlashni istaganlar, kameradan qanday qilib qo'rqmaslik mumkin. Men kamera bo'lmasa gapira olmaydigan bo'lib qolganman hozir.
kamera bo'lmasin nimagadir kelmaydi dedik. O'shaning uchun kim nimaga qanday o'zini o'rgatsa, o'sha nima. Rahmat savol uchun. Xo'p, qani kimda? 10 daqiqa vaqtimiz bor. Bu zamonda yana savol bor. Xo'p, hozirgi kundagi tadbirkorlik faoliyatimizni soddalashtirish, oddiylashtirish bo'yicha mana misol uchun ana shu biznes yo'nalishlari, tadbirkorlik yo'nalishlarini yuritishda yaratgan insonlar mana shu musulmonlar, ya'ni bizning o'zimizning sahobalarimiz. Ular juda ham oddiy yo'nalishdan foydalanishgan, ya'ni sodda yo'nalishdan foydalanishgan. Hozirgi kunga kelib bu narsalar o'ta darajada murakkablashib ketyapti. Kimgadir foyda keltiryapti, kimgadir juda ham katta zarar keltiryapti. Men bilishim bo'yicha mana shu ma'lumotlarni ko'pi, ya'ni biznes yuritish, tadbirkorlikni yuritish ma'lumotlarini ko'pi Damashqdan chiqqan. Ya'ni Yevropa buni kutib o'tirgan. Qachon chiqadi bular? Qachon yangilik qiladi? Qachon qonun qiladi degan narsalarni kutib o'tirgan. Endi hozirgi kundagi mana shu murakkab bo'layap turgan sistemalarimizni oddiylashtirishga qanaqangi bir maslahat berasiz? Rahmat. Sizga rahmat. Yaqinda biz Muqimjon domlardan meros ilmi bo'yicha dars oldik. Shunaqa murakkab dars endi bilganlar biladi, meros ilmi juda murakkab bir ilm. Lekin Muqimjon domla biz 10 darsda meros ilmini tushuntirib qo'ydi. 10 darsda. Oddiy, sodda tushunarli qilib. Ayrim narsalar bo'ladi. Masalan, olimning eng yaxshisi eng tushunarlisi. Kim juda ham tushunarli gapirayotgan bo'lsa, ilmi yaxshi degan. Chunki odamiga qarab u tushunadigan tilda gapirib beradi. O'rta miyonasi biroz mujmalroq. Endi kirib kelganini hech tushunib bo'lmaydi. Nima demoqchi? Bu ishlar ham shunday. Aslida juda soddadir. Faqat bir yo'l bordir u sodda qismiga o'tish uchun. Men o'ylamayman, dunyoda har ishni ustiga chiqib, yo'liga qo'yib qo'ygan odamlar biz bugun uchrashayotgan mayda-chuydalarda ichida deb o'ylamayman. Ular oddiy yetishadi deb o'ylayman. O'shaning uchun bir daraja bor. Bir joy, bir yo'l bor, bir o'tilish kerak bo'lgan masofa bor. Masalan, birinchi marta otga chiqqan odam bilan 100-chi marta otga chiqqan odam o'rtasida qanday farq bo'lsa, birinchi marta chiqayotgan odamda chiqish muammo, yuganda ushlash muammo, qachon qamchi urishni bilmaydi, qanday turishni bilmaydi, oyog'ini qanday qisish kerakmi, bo'sh qo'yish kerakmi, hech narsani bilmaydi. Nechi marta yiqiladi boshqa? 100-chi marta minayotgan odamda bunday muammo bo'lmaydi. U hatto xayol surishi mumkin, u hatto u yerda ashulaymaishi mumkin, u uxlashi ham mumkin hatto u yerda. Xotirjammi? Oddiymi? Soddami? Vaqt kerak. Bir masofa. Har ishda shunday. Bir zargarni eng nozik ishi bir zargarni bir qimmatbaho toshniga ishlov berishi eng birinchi kunda ko'p terlatadi. Lekin u haqiqiy usta bo'lganda ko'zni yumib ham ishlayveradi. Oddiylashgani shuda endi xotirjam qo'rqmaydi. Biz ham biznesda ham har narsada shunday. Bir payt keladi, bir masofa bor, bosib o'tilish kerak bo'lgan. Hech qachon o'ylamasligimiz kerak. O'sha 1000 metrlik marafon yugurishida minglab odamlar yuguradi. Lekin ichida oxirgi hamma bir xil ketaveradi. Bir xil ketaveradi, bir xil ketaveradi. Men olimpiada o'yinlarida ko'rganmiz, 10 ming metr yugurishda hamma bir xil, sekin, hech kim ko'rganmisizlar 100 metr yugurishda tezlik bilan boshlagan yugurishni? Sekin boshlaydi, suv ham ichib qo'yadi, sekin yugurishni boshlaydi. Lekin oxirgi 1 kilometrni bilasizmi? Qanaqa yugurish bo'ladi? Nega? Nega bunday bo'ladi? Ana shu qanchalik kuchliligi oxirda bilinadi. Endi bitta savol. Shuncha yugurib ham toza ham go'zal qolish mumkinmi? 10 ming kilometr yugurgan odam terlamaydimi? Yiqiladi, kir bo'ladi, usta ter qotadi, boshqa bo'ladi. Kimdir shunga ahamiyat qiladimi? Yo'q.
o'zi qiladimi? Yo'q, esdan chiqib ketadi. Bu muammolar esdan chiqa ko'rmaydi. Xuddi shunday, siz ham bir joyga yetganda u narsalar ko'rinmaydi. Oddiy narsalar ko'rinmaydi. Maqsad asosiysi ko'rinadi, unga bo'lgan harakat ko'rinadi. Rahmat. Keraqa charchab qolmadingizmi? Nazirlikda yaxshi suvdan quyib beray. Inshaalloh. O'zim yaxshi ko'radigan suv bor. Keling. Ichganmiz bu suvni. Bu chortoq suvi. Suvi. Mamlakatimiz 30 yilligi munosabati bilan. Suvdan ichila. Navoiy special edition. Maxsus edition. Men chortoqni bekor olib chiqmadim. Tirichilik qoli, reklama qoli. Endi yaxshi bo'lyaptimi? Bitta bo'lsa ham yaxshi gap oldim deganlar bormi? Bittadan ko'p olganlar tag askarimizga qarshi chalaydi. Bitta mana ham dunyoviy, ham xiroviy ilmlar berishiga sababchi joy qilib qo'yganiga Allohga shukr qilamiz. Bu suv bejiz olib chiqmadim-da. Bu suv O'zbekiston bozoriga kirib kelguncha qancha suvlar bor edi. Barjomi, boshqa-boshqa. Hozir menimcha shu suv O'zbekistonda o'zining pozitsiyasidan nomer 1 bo'ldi. Hamma viloyatlarda bor. Kim bir marta bo'lsa ham ko'rgan ichgan qo'l ko'taringlar. Men buni zo'r. Men buni bejizga olib chiqmadim. 3 yilmi, 4 yilmi, har borsa plus minus bo'ldi. Siz bizga o'xshagan insonlar turibdi shuning orqasida. Bu joyda biz har hafta nimanidir bo'lsa ham O'zbekiston sharoitida noldan boshlab qaysidir darajaga olib kelgan insonlarni topib, aka sizni ilmingiz, sizni tajribangiz, sizni nimangiz bizaga va bizga keluvchilarga qiziq deymiz. Qiziq desanglar, shu narsani mahsulotni loyihani noldan boshlab O'zbekistonda har bir viloyat, har bir tumangacha kirib borishiga orqasi tutilgan eng katta xizmatni qilayotgan do'stimiz Habibulla Shottini men sahnaga bir taklif qilsam, tiqarsi yosti. Chortoq brendini marketing rahbari, bular Samsung kompaniyasida, boshqa kompaniyalarda ishlaganlar. Bejizga chaqirmadim, xudo xolisa kelayotgan juma kuni Habibulla do'stimiz iltimos qildik. Tajribangiz, bilimingiz bizga muhim. Har qanday tadbirkor borki, o'zini mahsuloti chortoqqa o'xshab, hamma polkalarga yetib borsin, har bir xonadonlarga kirib borsin deydigan niyatda o'tiramiz. O'shaning uchun xudo xolisa kelayotgan juma kuni ham praktikum, har juma kechqurun shomdan keyin 6:30 biz mana shu tadbirlarni qilamiz. 100 ta bo'pti. 101-chi tadbirimiz Habibulla do'stimiz bilan bo'ladi. Mahsulotimiz ko'proq insonlarga, 100 kishiga emas, 1000 kishiga, 1000 kishiga emas, million kishiga xizmat qilish uchun orqasida ilmi bu marketing bilan bog'liq ilm. Nima qilsak savdomiz oshadi, nima qilsak foydamiz oshadi, nima qilsak raqobatchilardan bir qadam bo'lsa ham oldinda o'tib ketamiz. Qanaqa qilib kichkina byudjet bilan ko'proq maksimal ahvat ola oladigan ishlarni qila olamiz deydigan savollar menimcha ko'pchilikni qiziqtirsa kerak. Biz Habibulla do'stimizga yetdik, mana shu yerda xudo xolisa kelayotgan jumaga shu chortoq kompaniyasini brendini tajribasi bilan, bilimlari bilan, ilmlari bilan ulashsangiz deb bitta sizga so'z bersam, nimalar haqida gaplashamiz, marhamat. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar, katta rahmat. Mavzu haqida ozgina bir nima qilsam, o'zi bugungi mavzuga bog'liq, marketingda ham sababi oddiylashtirish kerak. Marketingda ham, biznesda ham hamma narsani oddiy qaraydigan bo'lsak, uni hisob kitobi osonroq bo'laveradi, faqatgina unga fundamentimiz bo'lishi kerakda. Masalan, bizni har yili qo'yadigan maqsadimiz shunchaki o'tgan yilgi sotuvni 2 barobarga oshirish bo'lgan. 2 oddigina 2 deydi-ku, yani, reklamalarda ham rosa chiqqan 2 oddigina 2 shunaqa. Endi uni qanaqa qilib erishaman degan savollarga keyin javoblar yig'ishni boshlaymiz. Yani, orada o'zim o'tirganlardan qancha odam biznes egasi? Zo'r. Biznes egasini qiziqtiradigan narsa shuda. Zadacha qo'yilish kerak, u maksimal oson bo'lish kerak, o'zi tushunish uchun ham, so'rab olish uchun ham. Endi o'tirganlardan qancha odam biznes boshqaruvchisi? Ham ega, ham boshqaruvchi bo'lish ham mumkin. Endi siz ushbu protsessga kirdingiz. Protsessga ketayotganingizda agar oldinda sizda reja qo'yilgan bo'lsa, reja qo'yilgan bo'lsa, o'sha rejaga qarab tuning qilib boraverasiz. Ya'ni rezultat bor. O'sha rezultatga qarab biz 2x'ga qarab ketyapmizmi yoki yo'qmi? Lekin bozor shunaqa narsaki, bozor sig'imi degan narsa bor. Har doim ham 2x ishlamay qolishi mumkin. Bir kun kelib o'sha to'xtaydi. Masalan, aytaylik, O'zbekiston bozorida 40 mingta do'kon bor. Birinchi yil ish boshladik,
100 do'konda savdomiz bor. Keyingi yil 200 qilamiz, 200 bo'ladi. Undan keyingi yil 200 qilamiz, 400 bo'ladi. Bir kun kelib 40 ming bo'ladi u. Ana undan keyin 2x ishlaydimi yo'qmi? Nima deb o'ylaysizlar? Nimaga? 2x ishlaydi. 2x qachon ishlaydi? Qachonki? Ha, rahmat. Qachonki siz oxirgi klient bilan ishlashni boshlaysiz. Endi sizni oldingizdagi maqsad kuniga bir shisha emas, 2 shisha sotish bo'ladi. Oxirgi klient uchun. O'sha odatlarni shakllantirishni boshlaysiz keyin. Ya'ni bu ham oddiy narsa o'zi asli. Lekin qanchalar qiyin. Boy aytilganda, qanaqa qilib bizni hozir masalan bozori 60%dan ko'prog'iga ega bo'ldik. Endi bu yog'iga odamlarning talabi masalan bir stabil darajaga chiqadi-da, keyin siz sezonni sezishni boshlaysiz. Ungacha sezon sezmaysiz, faqat uchib boraveradi savdo. Yanvardan dekabrgacha savdo har kuni o'saveradi, xursand bo'laverasiz-da, lekin har doim shunaqa bo'lar ekan deb o'ylaysiz. Hozir kimda shunaqa bo'lyapti? Faqatgina o'sish, tushish yo'q. Bormi shunaqa? Faqat o'sishda ketyapsiz. Hozir bu sizga signal bo'lsin. Chunki bu bir kun to'xtaydi. Mahsulotni hayotiylik davri bor. Ya'ni bozorga kirish bor. Bozorga kirib olganingizdan keyin ikkinchi davr boshlanadi, o'sish davri boshlanadi. O'sishda juda reski o'sishni boshlaysizlar. U kompaniyaga juda katta ambitsiyali ko'ringandan keyin o'ziga katta risklarni olishni boshlaydi. Savdodan zo'r bo'lib turibdi-ku. Yana yangi oborudniyani olib kelinglar. Bosing. Ana undan keyin yetuklik davriga chiqib olasiz. Bozorda siz o'zingizni o'rningizni topdingiz, mijozlarni qanchalik nimasini topdingiz, yetuklik davriga chiqdingiz, ana shu krizis shunda boshlanadi. Patologga chiqqaningizdan keyin krizis shunda boshlanadi. Ana unda sizga faqat va faqat marketing yordam bera oladi. Faqat va faqat marketing. Nimaga? Ya'ni men qolgan sabablarni chetkiz turib turibman, ya'ni tavakkal, taqdir, qadar degan narsalar bu bor. Bu narsa fundament. Bun tepasini gaplashamiz sabablar haqida. O'sha sabablar asosiysi marketing. Masalan, hamma biladi, Coca-Cola 125 yildan ortiq tirik turgan brend. Ular yetuklik darajasida turibdi. Lekin shu yetuklik darajasidan tushib ketmasligi uchun har doim o'zini mahsulotini eslatib boradiki, o'sha esingizda bo'lsa, keyingina siz uni olasiz. Va shu joyda marketingning vazifasi degan tushuncha chiqadi. Ya'ni marketingga siz pul sarflayapsiz-u, oldiga qo'yilgan vazifa nima edi? U aniq bo'lishi kerak. Uni ham oddiylashtirish mumkin. Masalan, hozir men kola misolida aytaman. Keyin chortoqda qanaqa qilib shu narsani o'zimizda qo'llaganimizni aytaman. Kolaning vazifasi O'zbekiston bozoriga kirganda restoranlarda sotishimiz kerak. Coca-Cola'ni ovqatlar bilan birga bo'lish kerak deganda O'zbek iste'molchilarida o'sha payt odat choy bilan bo'lgan. Ya'ni kola bilan ovqat yeyish mumkin emas, bu shirin ichimlik bo'lsa. Hozir masalan sizga kimdir limonad desa ovqatdan keyin kulgiliyat. To'g'rimi? Lekin Coca-Cola ichasizlar, bu kulgili emas, chunki u standart. Bu standartni Coca-Cola kirgizgan. Marketing vazifasi shu bo'lgan. Uni har bir joyda beradigan sizga impulsi, har bir joyda beradigan so'zlari o'sha narsadan kelib chiqqan, birga mazaliroq. To'g'rimi? O'sha birga mazaliroqni ham marketing user insightlarni yig'ib, u iste'molchiga qanaqa ta'sir qilishi mumkin ekan degan xayol bilan bo'lgan. Endi masalan, restoranlarda chortoq ko'rganlar bor, stol ustida turganlar. Birinchi marta shu restoranda ko'rib ichganlar bormi oramizda? Undan keyin postoyanni mijoz bo'lib qolganlarchi. Ungacha ichganlar ham bo'lgan, to'g'rimi? Endi bizda qanaqa bo'lgan bu narsa? Biza mana reklamaga xarajat qilishni boshlaganmiz. Ishonasizlar, biza boshida chortoqda 2016-2017 yillarda faqatgina yarim yil surog'i o'tgan tovarimiz bor edi skladda. 2017 yil men ishga kirgan bo'lsam, yarim yil surog'i o'tgan 1 yilga yetarli tovarimiz bor skladda. Marketingga byudjet yo'q. Bizni Korzinkaga haligacha eslayman, bayram qilganmiz.
30 ming dona suv sotganimiz, 30 ming dona degani bir foradan sal ko'proq, 1.5 fora atrofi. 30 ming dona chortoq sotganimizni chiqib bayram qilib kelganmiz. Biz uchun bu fantastik bo'lgan o'sha payt. 2017 yil Karzinkaga kirdik deb xursand bo'lib, borib nishonlaganmiz bu voqeani. Hozir Karzinka chortoq savdosini 5% ni ham qilmaydi. Umumiy hisoblaydigan bo'lsak, hozir bir haftada bir furani bitta shahar sotadi. Masalan, kichkina shaharlar, Jizzax aytaylik, Surxondaryoda Dino shahrini olaylik. Bir oyda ular undan ko'p sotadi ular. Hozir shu darajaga chiqishimiz kichkina-kichkina odatlarni o'zgartirganimizda bo'ldi. Marketingda anu partizanskiy marketing deku, byudjetsiz marketing qilish imkoniyatlari. Endi u narsada biz katta reklamada ham reja qilganimiz hisobiga borib gaplashganimiz hisobiga gaplashgan. Masalan, Oriyat Dono radiosini bilasizlar? Bu yil 20 yilligini nishonlayapti. Baxtiyor aka direktorlari o'sha kishini oldiga borib, kontrakt olayman deb tasavvur qiling, siz Oriyat Dono nimasini egasisiz. Aytaman, aka, men Chortoqdan keldim. Reklama qilishimiz kerak. Mana biz niyatlarimiz shu, shunaqa shunaqa suv ishlab chiqaryapmiz. Mana bu savdo planimiz. Xudo xolasa, mana shu joyda bizda pul bo'ladi. Lekin hozir pul yo'q. Reklama qilmasak bo'lmaydi. Chunki reklama qilmasak pul kelmaydi. Shu narsaga yordam bering. Bu suv kelajakda xudo xolasa mana niyatlarimiz aniq, harakatlarimiz aniq. Shu narsaga erishishimizga ko'zimiz yetadi. Duo qilib bir yordam bering. Shu narsada ishlaylik deganimizda ishonasizlar, 1 yildan keyin pulni to'laganmiz. 1 yil Oriyat Dono kutgan shu narsani. Sababi nima desiz? Sababi shunchaki insoniylik munosabatlaridan tashqari u yoqda aniq reja bor edi. Qachon biz qo'limizda pul bo'ladi, qachon beramiz? Biz aldaganimiz yo'qda borib. Bir kun beramiz deb turib, "Mana buni olib turing, hali beraman" deb turib, shustrilik qilmadik. Biz aniq aytdik. Hozir mana shuncha molimiz bor, xohlasangiz molimizni olishingiz mumkin yoki nima qilishingiz mumkin. Bu ham rejadan kelib chiqadi. Endi Chortoq misolini Coca-Cola ni anaqasida aytadigan bo'lsak, Coca-Cola ni tajribasini qanaqa qilib o'rgandik? Menimcha siz treningni boshlab yubordingiz. Yo'q, hozir bitta hozir aytib qo'ying. Tanaffusimiz cho'zilib qolmasin. Chortoqda bitta shuni aytib o'tib ketay, agar nima bo'lsa oxirigacha yetkazib qo'yaman gapimni. Bizi iste'molchilarni o'rganib kirganimizdan keyin restoranda oxir oqibat mana XXXX chizganimizdan keyin stolda turish kerak ekan degan xulosaga keldik-da. Endi treningda o'sha xulosalarni qanaqa qilish haqida gaplashamiz. Birinchi navbatda o'zi marketing byudjetda 22-yil deb yozildi-yu, lekin nima temalar bo'ladi? U yoqda bozor tahlili obligatsiyasi bo'ladi. Iste'molchini tahlili albatta bo'ladi. Mahsulotda jozibadorligi, boshqa konkurentligi nisbatan nima ustunliklarimiz bor, uni qanaqa qilib baholaymiz, u bo'ladi. Ana undan keyin uni ichida kelib chiqib, iste'molchimizdan, mahsulotimizdan kelib chiqib, marketing mix qilish o'rganamiz. O'sha marketing mixni keyin monetizatsiya qilib, byudjetini hisoblaymiz. Xudo xolasa, kelasi juma kuni. Rahmat. Kimga qiziq bo'lsa, botimizda joylar bor. O'zingizga yoqqan partizanskiy byudjet bilan sizlarni ham kampaniyalar Chortoq o'xshatishni xohlasangiz, albatta taklif qilamiz. Hozir tanaffus, pastda sharoitlarimiz bor. Keyin obetlarga to'g'rida bemalol. Tepada 2 yarus xonalar qilingan, mabodo oshlar berilganda istalgan bo'sh xonada stoldagi o'tirib ham foydalanishingiz mumkin. Soat 2 da boshlaymiz, xudo xolisi. Rahmat.